assalomu alaykum hurmatli azon tv muxlislari kun hisobidan ikkinchi fikra tahliliy ko'rsatuvidasiz sizlar bilan ko'rishib turibmiz demak studiyada doimiy ekspertimiz tarixchi ixtiyor isnv assalmu alayku ixtyor aka akum assalom demak juda ko'p mavzuni boshlab qo'yganmiz stalin ikkinchi jahon urushi hali napoleonni yakunlamadik o'zi yakunlanmasa ham kerak juda judayam ko'pligidan chunki juda qirralari ko'p lekin masalan o'sha bir qandaydir o'q paydo bo'ldi bu napoleon gitler stalin uh, yaxshidu yomon taraflarini ajratib olni yomon taraflari ko'p edi gitler bilan stalin bu endi uh, dunyoda uh, yovuzligi bilan tanilgan insonlar edi bular uh, bular haqida gaplashdik va yana bir mavzuyimiz bor ki bu ikkinchi jahon urushi uh, ikkinchi jahon urushi masalasini ko'tarishimiz odamlar uh, deylik umuman biz bilishimiz kerak haqiqiy tarixni bilishimiz kerak uni soxtasidan ajrata olishimiz kerak va ayrim masalalarga chek qo'yish kerakki deylik bugungi kunda fashizm bilan kommunizm solishtirilib deylik o'sha vaqtda ularni orasida juda katta farq yo'q edi deylik nemislar yutsa ham ya'ni fashistlar yutsa ham hech narsa bo'lmasdi degandek bir tushunchalar ham odamlarda paydo bo'lib qolyapti demak siz bilan ko'rsuvlarda biz bir necha bor takrorladik fashizm kabi insoniyat boshiga balo olib kelganlar juda kam judayam kam to'g'ri sovet ittifoqi o'zining qatag'onlari bilan zulmi bilan ham deylik kam ish qilgani yo'q kam yomonliklar qilgani yo'q lekin fashizm kabi ochiqchasiga yalang'och zulm bu juda yomon holat shuning uchun o'sha qirq beshinchi yildagi g'alaba bu haqiqatdan buyuk g'alaba edi insoniyatning fashizm natsizm millatchilik ustidan qozongan buyuk g'alabasi edi mana endi shu g'alabagacha bo'lgan voqealar juda ham qiziq bugungi rossiya ukraina urushi ko'p masalalarga boshqa tarafdan qarashga majbur qilyapti yoki mana kuni kecha xabar chiqdi hindiston bosh vaziri narendra modi ham birlashgan millatlar tashkilotini isloh qilish kerak deb chiqyapti chunki qirq beshinchi yildan keyin tuzilgan bu tashkilot bugungi kunda urushlarni oldini olishga yaramay qoldi degan fikrni o'rtaga tashlagan undan oldin rajab toyib erdog'an ham bu haqida gapirib o'tgan edi demak biz o'zi nimadan chiqqan edik kim kimga yordam bergan kim yani, kimga kim ishonib yani, chuv tushgan bularni bilishimiz kerakki tarixdan xulosa qilib ibrat olib bu xatolarni takrorlamaslik uchun demak ixtiyor aka ikkinchi jahon urushi bu men o'ttiz sakkizinchi yil deb o'ylardim siz o'ttiz yettinchi yilni aytdingiz aslida o'ttiz oltiga italiyaga borib taqaldi oxir oh, oqibat qarang biz o'rgangan qirq birinchi yil emas bu undan besh yil avval italiyaning efiopiyaga hujumi bilan boshlangan to'g'rimi demak bu ikkinchi jahon urushi boshlanishi lekin bizga demak tarix darsliklarida o'rgangan ulug' vatan urushi ya'ni bir ming to'rt yuz qirq birinchi yil yigirma ikkinchi iyun ayni sahar chog'ida shunday to'g'ri aytdingiz endi to'g'risi juda ko'p uchraydi bunaqa fikrlar <laughs> hozirgacha bundan ajablanish kerak emas chunki biz o'sha sovet ta'limini olganmiz o'sha asosiy hali ham o'sha sovet ta'limida yuribdi ta'limimizda ham ko'p obyektiv narsalar haligacha berilmaydi buni to'g'ri tushunishimiz kerak shuning uchun biz aytayotgan faktlar o'sha e, sovet ta'limini olgan onglarga albatta bu zarba beryapti shuning uchun e, men xafa xafa emasman ulardan umuman to'g'ri tushunaman albatta shuncha yil to'g'ri e, e, deb kelingan ma'lumotlar noto'g'ri bo'lib chiqsa yoki shuncha yil sig'inib yurgan narsang noto'g'ri yolg'on bo'lib chiqsa albatta bu har bir odamga ham ta'sir qiladi lekin tarixga biz o'sha nima şey, объектив qarashimiz керек мен e, o'sha nimani bo'rttirib e, s sovet ittifoqining e, g'alabasini kamsitmoqchi emasmiz hali hozir ko'rib o'tamiz sovet ittifoqining bu urushdagi hissasi e, misli ko'rilmagan edi Sovi, ayni sovet xalqining biz sovet xalqi bilan o'sha sovet hukumatini biz ajratib olishimiz kerak bu yerda sovet hukumatining jinoyatlari sovet hukumatining xatolari judayam katta edi o'sha bolsheviklar hukumatining o'sha kommunistik partiyaning bejizga be sovet ittifoqida o'sha yigirma yetti million e bu, bu nimalar hatto ko'p ham bo'lishi mumkin hatto qirq milliongacha deb aytiladi ba'zi bir ma'lumotlarda hali arxivlar juda ko'p yopiq chunki urush boshlanishida odamlar apık bekorga o'lib ketgan bu bejizga yopiq emas chunki hozirgi hukumatlar ham o'sha rossiya federatsiyasi ham o'sha unga nima deydi vassalga o'xshash uning ittifoqchi mamlakatlari ham bejizga yashirmayapti bu ma'lumotlarni bu yerda aynan o'sha hukumatlarning davomi aslida bular bunday o'ylab qarasa o'sha sistemani stalin yaratgan tizim hali ham davom etyapti ko'p davlatlarda bular albatta yashiradida u narsani chunki bu faktlar ochilib ketsa bularga to'g'ridan to'g'ri zarba bo'lishi mumkin shuning uchun bular mafkuraviy jihatdan albatta bu g'alabani ya'ni o'zlarini siyosatiga o'sha nimadedi xizmat şey, qilishga majbur qilyapti men masalan o'sha to'qqizinchi maydagi g'alaba bayramiga qarshi emasman lekin nah, nima uchun u g'alaba faqat mana shu hukumatning o'sha qandaydir kuchlarga xizmat qilishi kerak nima uchun xalqqa xizmat qilmasligi kerak bechora xalq o'sha millionlab qurbon berdi lekin ayrim kuchlargina bundan foydalandi o'sha davrda ham shuning uchun tarixgabyek <coughs> haqqoniy qarashimiz kerak mana hozir o'sha ba'zi bir ma'lumotlarni yana aytib o'tamiz urushda sovet tarixi juda judayam o'sha nimani ko'pirtirib haliqiladida o'zini hissasini va ittifoqchilarni hissasini nihoyatda yo'qqa chiqargan bu noto'g'ri yuz foiz noto'g'ri agar bu butun dunyo anava qiladi nima uchun endi faqat o'sha sovet va rossiya beradigan tarix to'g'riyu butun dunyo beradigan tarix qanaqasiga noto'g'ri bo'lishi mumkin bu aqlga ham to'g'ri kelmaydi bu urushni faqat sovet ittifoqi emas o'sha britaniya imperiyasi amerika qo'shma shtatlari va boshqa davlatlar ishtirokidagi mamlakatlar yutib chiqdi bu urushni aslida albatta sovet ittifoqini yani, ham hissasi katta hissasi katta masalan sovet ittifoqini hissasini men qirq foizlar deb olaman qolgan hmm. oltmish foizi bu aqsh va britaniyani hissasiga to'g'ri keladi va boshqa mamlakatlarni umu o'zi qirq foiz ham kam emas qirq foizi ham kam emas bitta mamlakat bitta ala qolgan mamlakatlarni endi umumiy hisoblang salkam yetmish mamlakat qatnashgana bitta mamlakatni hissasi qirq foiz bu kamamai kam emas lekin yuz foiz ham emas y yuz foiz ellikdan ham oshmaydi aslida mana shuni to'g'ri tushunishimiz kerak urush o'sha işte, o'ttiz to'qqizinchi yil boshlandi xabar o'sha işte, bilasizlar rasmiy <laughs> e, nimalarga ko'ra polshaga qilingan hujum bilan buni qarangki qirq birinchi yil yigirma ikkinchi iyun bilan endi o'ttiz to'qqizinchi yil sentyabrni hisoblanglar salkam kam ikki yil ikki yillik nima bor orada Hı. ikki yil demak sovet ittifoqi jahon urushida qatnashmagan hisoblanadi hmm. to'g'ri lekin bitta narsasi bor finlyandiyaga qilgan urush o'sha mongoliyada halxingolda o'sha jukov e, nimani yaponiya bilan sssr armiyasi kvantum armiyasi bilan olishuv e, va molotov ribintrop pakti bular albatta jahon urushiga qatnashdi degan bemalol nimani kiritsak bo'ladi hmm. sovet ittifoqini tasavvur qiling sovet ittifoqi demak e, it, yaponiyaga ya qarshi jangda ittifoqchilar o'sha britaniya aqsh e, e, hali aqsh qatnashmayapti britaniya va ittifoqchilar tomonidan desa ham bo'ladi yaponiyaga ya qarshi e, lekin mana finlyandiyaga qarshi urushda bu to'g'ridan to'g'ri ittifoqchilarga angliyaga qarshi edi britaniya sssr yevropa g'arb siyosatiga qarshi edi polshani bo'lishib olish g'arbiy ukraina g'arbiy belarussiya boltiq bo'ylarini olish o'sha moldaviyani bessarabiyani olish bu to'g'ridan to'g'ri doğru, germaniya bilan ittifoqchi sifatida ko'rilsa bemalol ko'rilishi kerak ixtiyor <laughs> aka <laughs> shunday bo'lib chiqyaptimi hozir ikki yil davomida ssr hamma bilan do'st bo'lgan ya'ni yaponiyaga qarshi britaniya bilan britaniya bilan do'st bo'lgan britaniyaga qarshi finlyandiya bilan urushgan yana va germaniya bilan ittifoqchilikda polshani bo'lib olgan shunday shunday sssrni bu yerda nimasi murakkab chunki ikkala tarafda ham bo'lishga <laughs> majbur <laughs> bo'lgan endi to'g'ri sovet nimalar tarixchilari buni o'zi o'sha o'zlarini oqlash maqsadida bu yerda sssr majbur edi deydi o'sha germaniya bilan kelishishga majbur edi chunki myunxen shartnomasi bo'lganda g'arbni ayblaydi g'arb esa sovet ittifoqini ayblaydi ya'ni molotov ribbentrop ya'nitaktida xullas murakkab lekin bu yerda hech bir oppoq emas buni bir necha marta qaytarib o'tdim myunxenda o'sha g'arbning xoyinona siyosati Uh, uh, molotov ribintroaki esa jinoyatkorona <laughs> jinoyatkorona ularniki xoyinona bo'lsa buniki jinoyatkorona o'sha ittifoq edi bular ikkalovini farqi o'sha oldingi ko'rsatuvlarda aytganingizdek ixtiyor aka demak o'ttiz sakkizinchi yilgi myunxen kelishuvida g'arb hududlarga ega bo'lmagan shunday ribintrop molotov paktidan so'ng esa rossiya g'arbiy ukraina va g'arbiy belarusiyani qo'lga -ge kiritgan to'ppa to'g'ri juda e, katta yerlarni qo'lga kiritdi sovet ittifoqi germaniya o'sha masalan birgina polshani katta qismini olgan bo'lsa sovet ittifoqi <laughs> juda katta ikki <laughs> barobar ko'p hududni oldi besh barobar hatto chunki bu yerda garbi g'arbiy belorusiya g'arbiy ukraina bessarabiya ruminiya hududi tortib oldi undan tashqari boltiq bo'yi respublikalari va finlandiyaga ham o'sha o'sha siyosat natijasida hujum boshlandi urush boshlandi mm. buni alohida bir haligi ko'rib o'tamiz finlandiya urushi rut dahshatli bo'lgan sovet armiyasini mas, e, bu yerda to'g'ri rasman g'olib deb sanaydi chunki koreliyani sovet ittifoqi qo'shib oldi finlandiya bir ozroq ozroq emas masalan to'rtdan bir qismidan ajralgan bo'lsa ham lekin o'sha o'z mustaqilligini saqlab qolgani bu butunlay yutilib ketmadi bu finlandiyani g'alabasi aslida o'zidan o'n barobar katta armiyani yenggan bu finlandiyani katta g'alabasi qoyil hmm. qolish kerak o'zidan o'n barobar katta armiyani o'zidan bir ellik barobar katta mamlakatni yutish bu haqiqatdan qahramonona bir biredi hali bu nimani ko'rib o'tamiz alohida bir ko'rsatuv bo'lsa o'sha feldmarshal manergeming bir ajoyib gapi bo'lgan biz o'sha sovet ittifoqidan yuz barobar kuchsizmiz finlyandiya ammo biz degan biz yuqori nimaga egamiz hayot tarziga egamiz tasavvur qilyapsizmi biz texnologiyalardan armiyadan sovet ittifoqidan ancha kuchsizmiz ammo lekin biz yashash tarzimiz demokratiyamiz ulardan ancha ustun shuning uchun mana shu ozodligimizni mana shu farovonligimizni saqlab qolishimiz kerak va finlyandiya xalqi qahramonona o'zini o'sha şey, yaxshi hayotini saqlab qoldi bunaqa ka urushlar kam masalan g'ayratxo'ja finlyandiya xalqi nima deydi massoviy massoviy mana shua ommatan. ommatan mana shu qahramonlikka tayyor edi ularni yenga olmasdi ssssr chunki ommat ham bu xuddi spartaliklarga o'xshab oxiri bitta odam qolmaguncha jang bo'ladi ukrainaga ukranaga xuddi o'shanday hozirgi mana ukraina nima uchun rossiyaga yengilmadi hatto g'olib g'olib bo'lishi endi aniq bo'lib qolyapti ukraina bu yerda o'sha yaxshi hayotni ko'rdi yevropacha o'sha demokratiyani ko'rdi yaxshi farovonlikni ko'rdi haqiqiy prinsiplarni inson huquqlarini himoya qilinishini ko'rdi endi ular bu narsalarni ozodligini berib qo'ymaydi bunaqa ozod yaxshi hayotni ko'rgan xalqlar hech qachon tiraniyaga diktaturaga boshqa bo'ysunmaydi ular albatta oxirigacha kurashadi va baribir g'alaba qozonadi rahmat demak ixtiyor aka bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yil yigirma ikkinchi iyun stalin chuv tushganmidi stalin chuv tushdi yuz foiz chuv tushdi buni o'sha stalinni o'sha kungi ahvolidan ham ma'lum mana rasmlari ham bor o'sha kungi ahvoli agar internetda nima bo'lsa bir ko'rsalaring bo'ladi rasmlari bor stalinni tushkunlikka tushib kayfiyatda o'tirgan nimasi unga o'sha zukov o'sha e, o'sha paytda shtab boshlig'i edi yani nimani shu yetkazganda stalin juda yam tushkunlikka tushib qoladi umuman nima deydi sarosimada bo'ladi unga kim yetkazadi birinchi o'sha nima jukov bilan shapichnikov yetkazadi adashmasam o'sha shtab yetkazadida o'sha generalni bosh shtab o'sha armiyalar nimasini жukovdi o'sha paytda boshlig'i yetkazgan paytda o'zi aslida жуkov qabul qilib oladi soat uchu nol yettidami shunaqangi urush boshlanganligi haqidagi not nimani stalin juda judayam kayfiyati tushkun bo'ladi va u ketib qoladi kunsovaga ya'ni o'zini usva nsva so o'sha moskva atrofidagi qarorgohi bor ya'ni dacha nimasi bor o'sha tarixiy joy va salkam bir hafta u yerdan chiqmay haligi o'tiradi kayfiyati tushib ketgan unga o'sha oradan bir necha kundan keyin nimalar boradida o'sha sovet kattalar ya'ni sovet ittifoqini o'sha kattalari borganda molotovlar boshqalar o'sha varashilovlar borgan paytda u qo'rqib ham ketgan ekan stalin hatto bular meni hibsga olishga keldi deb o'ylagan ekan g'ayrat g'ayratxo'ja Da, ular meni hibsga olishga keldi chunki stalinni xatosi yedda boyagi bo'lmasa stalinni ular nechi marta masalan ogohlantirishdi işte. yaponiyadagi razvedkachi ham ogohlantirgan elar o'sha rixar zo'rga o'sha u ham masalan ogohlantirgan to'g'ri endi masalan uh, ular aniq bir muddatni aytmagan o'sha yigirma ikkinchi iyun kuni boshlanishini hech kim aniq aytolmagan lekin baribir o'sha urush boshlanishini muddatlarini ular aniq nima deydi yaqin orada boshlanishini aytishgan hammasi talin bunga ishonmadi ishongisi kelmadi u gitlerni avantyurist ekanligini u bilolmadida u ishonmadi chunki mumkin emas gitlerni bostirib kirishi katta davlatga ha qanaqasiga bu bahaybat imperiya sovet ittifoqi bahaybat imperiya aholisi salkam bir bir yuz yetmish million ikki yuz millionga yaqin aholisi bor armiya gigant armiya bahaybat armiya u germaniyanikidan kerak bo'lsa ikki uch barobar qudratli sovet armiyasi o'sha paytda texnika ehey samolyotlar yigirma mingdan oshiq tanklar germaniyanikidan uch barobar ortiq sovet ittifoqini nimalari qurolli kuchlari buni gitler endi bilmagan deyish ham noto'g'ri chunki o'sha razvedka balki abver germaniya razvedkasi o'sha admiral kanarisi boshlig'i balki u bilmadim noto'g'ri ma'lumotlar yetkazganmi keyinchalik admiral kanarisni ham britaniyaga ishlagan deb debgan xabarlar chiqqan o'sha gaplar bo'lgan urushdan keyin va hamma narsa bo'lishi mumkin bu yerda britaniya razvedkasi balki gitlerni aldadimi o'sha kanaris orqali yani hech kim bilmaydi baribir gitlerni avantyuristik plani edi bu yana bir ba'zi bir o'sha ekspertlar ba'zi bir tarixchilarni gapi bor endi bu qanchalik to'g'ri noto'g'ri bu men bilmayman ya'ni nima bo'lishi ham mumkin hatto sovet ittifoqi germaniyaga hujum qilmoqchi bo'lgan degan nimalar ham bor qarashlar ham bor versiyalar bor sovet ittifoqi stalin gitlerga hujum qilmoqchi bo'lgan yevropaga degan gaplar ham yani bor endi buni to'liq isbotlab bo'lmaydi lekin ularni bitta argumentiga men o'sha hayron qolaman rostdan ham nima uchun sovet ittifoqi o'sha chegaralarga bir yuz oltmishta diviziyani olib kelib qo'ygan juda katta texnikalarni xuddi rostdan ham yana bitta narsasi bor sovet qo'shinlariga himoyalanish haqida hech qanaqa instruksiya berilmagan hayratxo'j faqat yani, hujum ular hujumga tayyor bo'lgan hujum hech qanaqa himoya degan instruksiya yo'q nima yani uchun ular bosh dastlab muvaffaqiyatsizlikka uchradi chunki himoyalanish haqida hech qanaqa instruksiya olinmagan hatto mashqlarida ham ular himoyalanish emas faqat hujumh ofitserlar sovet ofitserlari sovet, sovet generallari mutlaqo himoyalanish haqida o'ylamagan ekan biz hujumga o'tamiz albatta muvaffaqiyatsizliklarga uchraydi bu hatto esdaliklarda jukovni estaliklarida ham bor rokasovskiyni estaliklarida ham bor biz biz haqiqatdan sovet armiyasi himoyaga tayyorlanmagandik biz faqat hujum yevropani bosib olish o'sha germaniyani keyin gitlerni yana bir e, nimasi bor o'sha mana shu voqea yigirma ikkinchi iyundan bir bir hafta oldin e, mussoliniga yozgan xati ham bor o'sha benito mussolini italiyani o'sha fashistik diktatoriga hat, yozgan xatida gitler shunday gapirgan ekan bu sirtmoq meni bo'g'a boshladi men bu sirtmoqni uzmasam bo'lmaydi tushunyapsizmi bu sirtmoq meni hmm. bo'g'iyapti demak sovet ittifoqini aytyapti men o'sha sirtmoqni kesib endi nima qilmasam bo'lmaydi uzib tashlashim kerak bu nimadan dalolat de demak rostdan ham sovet ittifoqi o'sha urushga jiddiy tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lgan sovet ittifoqi urushga tayyorgarlik ko'rmadi degan gap mutlaqo o'sha deletantlarni gapi sovet ittifoqi agar urushga tayyorlanmaganda o'sha qirq birinchi yilni o'zida uch yuzdan oshiq diviziya to'planmasdi yo'q <laughs> chegarada tasavvur qiling chegarada bir yuz oltmishta diviziya bo'lsa bir yuz qirq yettitami birhu bir yuz oltmishga yaqin diviziya bo'lsa mamlakat ichkarisida yana bir yuz qirqdan oshiq diviziya turibdi mamlakat ichkarisida yana uch qavat aytdimku uch palosa uch <laughs> kardon, kardon. nemislar shuning uchun yutqizdida birinchisidan o'tdi ikkinchisidan o'tdi va uchinchisida chunki omaydiu holdan bitta mana bittasini urib yiqitdingiz orqada yana bittasi chiqibdi uni urib yiqitdingiz uchinchisida holdan toyib uchinchisi sizni ushlab uradi ekan ixtiyor aka mana qirq birinchi yil yigirma ikkinchi iyunmana endi ko'p sovet tarixchilari yozganida haqiqatdan aytishadi gitler bu xiyonat qildi kelishuv bor edi va hokazo deyiladi ammo baribir bunchalik maxfiy saqlashni qanday uddasidan chiqdi gitler chunki bu juda barbarossa juda <laughs> katta rejaku bu bu imperiyaga tashlanyapti shunday barbarossa operatsiyasi o'sha barbarosa operatsiyasi ishlab chiqilgan edi bu qirqinchi yil hatto nimada ishlab chiqarilgan dekabr bu urushdan salkam besh olti oy oldin ishlab chiqarilgan reja o'shayt bu sovetlarga yetib kelishi aniq edi mncha vaqtda u albatta u razvedka bu narsalarni bilmasligi mumkin emas bu hatto <laughs> yevropa gazetalari bong urib turgan ekan o'sha urush boshlanadi hozir mana erta indin urush boshlanadi butun yevropa bong uryapti tasavvur qiling hatto cherchil e, nimaga xat yozadi e, nimaga haligi xabar jo'natadi gitler stalinga n ko'r tadbiringni ko'r ertaga germaniya senga bostirib kiradi ammo stalin yana buni provokatsiya deb hisoblaydi ishonmaydi xullas ishonmaydi yana yaqinda aytdimku men bir gap eshitdim stalin bu narsalarni bilgan ataylab qo'yib bergan germaniyaga kirishga degan gapni ham eshitib qoldim endi bu qanchalik nima qanchalik to'g'ri qanchalik noto'g'ri bilmayman lekin shunaqa versiya ham bor ekan gitler stalin o'sha o'z os, mana shu urushda ataylab germaniyani o'ziga kiritishga qo'yib bergan chunki britaniya va aqsh u tarafiga baribir o'tmasa u yenga ol olul, yenga olmasligini bilardi albatta britaniya va g'arb kuchlari nimaga o'tishi kerak edi ha mana bilan o'sha barbarossa rejasi mana ko'ryapsizmi uchga bo'lingan uchga hmm. bo'lingan o'sha işte birinchi shimol armiyalar guruhi e, mana hozir o'q nima qilib beray shuni sal tushuntirib berib ketay albatta birinchisi qarang yuqoridagi strelka leningradga qarab boryaptiku ko'rdingizmi qora strelka bu birinchisi shimol armiyalar guruhi shimol armiyalar guruhi goldapdan meme liniyasigacha cho'ziladi ikki yuz o'ttiz kilometr g'ayratxo'ja ikki yuz o'ttiz kilometrli joyni o'z ichiga oladi front nimasini shimol armiyalar guruhi qo'mondoni e, general felt marshal vilgelem hmm. fonlay e, nurbek o'sha vilgelem leybni rasmini qo'ying e, general feltmarshal vilgellem leyb yigirma to'qqizta diviziya yigirma to'qqizta diviziya sal million armiya hayratxo'ja bunga birinchi havo floti berilgan hmm. ya'ni o'sha mustahkam birinchi havo floti tarkibida e, ikkita katta armiya bor piyoda armiya o'n oltinchi va o'n sakkizinchi armiyalar va bitta to'rtinchi tank guruhi berilgan to'rtinchi tank guruhi yuzta e, kema ham berilgan chunki bilasiz boltiq dengizi ana yonida e, bu yerda yigirma sakkizta torpeda kateri beshta suv osti kemasi ya'ni bir yuz qirqta kema mana shu shimol armiyalar guruhiga berilgan buning asosiy vazifasi boltiq bo'yi respublikalarini olish e, va leningradni olish va undan hmm. keyingi nimasi davom etish o'sha arxangelsk tarafga hujumni davom ettirish bu qisman bu nimalarga erishdi vilgelem işte, o'sha bosh qo'mondoni mayli keyin ke ikkinchisini yani qarang endi markaz o'rta ko'ryapsizmi moskva uh -huh. ikkinchi yo'nalish bu goldapdan e, vladavagacha bo'lgan o'sha işte, front chizig'i besh yuz kilometrni o'z ichiga oladi e, bu yerda markaz armiyalar guruhi qo'mondoni e, general feld marshal fedor fonbok feodor foo ellikta diviziya bir yarim millionda soldat ee, ya'ni ikkita ellikta diviziya shuningda ikkita brigada bunga bitta emas ikkita havo floti berilyapti ikkita havo floti berilyapti ikkita katta armiya to'qqizinchi va to'rtinchi dala armiyalari yana ikkita tank guruhi ikkinchi va uchinchi tank guruhi buni vazifasi belarusiya o'sha yorib o'tish minskni olish e, smolenskni olish va moskvaga hujum bu ya'ni poytaxtga hujum asosiy qo'shinlar mana shunda o'sha yadro o'rtasida e, va uchinchi guruh janub janub e, armiyalar guruhi polesiyadan qora dengiz liniyasi bu katta liniya bir ming uch yuz kilometrni o'z ichiga oladi bir ming uch yuz kilometrni buni qo'mondoni general feld marshal ger fon runshte bu yerda qirq to'rtta nemis diviziyasi bor e, shuningdek bunga o'n uchta rumin diviziyasi yani ham beriladi hmm. e, yana to'qqizta rumin va ve to'rtta venger brigadasi beriladi e, yordamga Uh, bitta tank guruhi birinchi tank guruhi uchta uh, armiya oltinchi o'n birinchi va o'n yettinchi nemis armiyalari va shuningdek uchinchi va to'rtinchi rumin armiyalari bularning vazifasi o'sha general boshchiligidagi janub armiyalari birinchi navbatda kiyevni olish keyin o'sha odessani olish e, va don bo'yiga chiqish va keyingi nimalari plan rejalari kavkaz o'sha nimaga chiqib olish qrimni Kır olish astraxan liniyasiga chiqish va kavkazga nima qilish shuningdek yana bitta to'rtinchi alohida tashkil qilingan bu bu yerda ko'rsatilmagan u yuqorida hayratxo'ja bu alohida tashkil qilingan norvegiya armiyasi bu armiyaning hmm. bosh qo'mondoni general e armiya generali e falkon hors degan odam nemis generali bu yerda e finlarni ham ittifoqchi qilib oladi uchta Üç fin o'ttiz oltita e nemis diviziyalari bor va bitta nemis korpusi norvegiya degan nomlanadi nam bularning vazifasi oq ok dengizga chiqish arxangelsk murmansk yo'llarini kesib tashlash kareelarni olish mm -hmm. va o'sha leningradni aylanib o'tib o'sha shimol armiyalar guruhiga ham yordam berish jami e, qarang e, o'sha nimalar aytilyapti ba'zi bir nimalar jami bir yuz sakson bitta de diviziya deb olinadi lekin hammasi birdaniga jangga kirmaydi shuni ham bilib olishimiz kerak sovet tarixi sal ko'pirtiradi bir yuz to'qsonta diviziya degan yo'q bir yuz to'qsonta bo'lmagan salkam bir yuz ellik to'rttami diviziya kiradi qolgani qirqtasi keyinroq qo'shiladi ya'ni mana ko'pchilik o'ylaydi birdaniga vengriya ruminiya finlandiya sloveniya xorvatiya italiya birdan urushga kirdi deyishadi yo'q bular e, masalan e, o'n kundan keyin masalan bir oydan keyin urushga kirganlari bor masalan ruminiyalar salkam bir oydan keyin urushga kiradi vengriya italiya ham xuddi shunday urush e'lon qilingan bilan bular darrov o'sha sovet <coughs> ittifoqiga kirmaydi bular sekin sekin kirib boradi o'tgan nimada e, aytib o'tdim shuningdek ispaniyani moviy diviziyasi e, eskadrilyasi ham bor edi salvador degan yordamga jo'natgan xorvatlar ko'p jo'natadi uchta diviziya uchta legion undan e, tashqari o'sha belgiyani valloniya degan guruhi bor edi gollandiyani holland degan guruhi bor edi norvegiyadan xullas bor butun yevropadan qo'shinlar bor edi kichik kichik <laughs> bo'lsa ham diviziyalar bo'lsa ham bor edi yani endi bir kichik savol berib k biz doim urush to'g'risida o'qiganimizda gaplashganimizda bu yerda asosan nemislar bilan sovet ittifoqi urushgani to'g'risida gaplashamiz yani, fashistik germaniya bilan deyiladi mm -hmm. lekin hozir siz aytyapsiz sovet ittifoqiga hujum qilganlarni orasida okay. rumin rumindv rumin armiyalari vengerlar italyanklar norvegiyalar italyanlar belgiya va gollandiyaliklar bor ular o'z xohishi bilan kirganmi yoki ki nemislar ularni bosib olgani uchun hmm. majbur bo'lganmi albatta bor e, endi endi mustamlakada nima deysiz majbur baribir majburlanadida mustamlaka e, ichida masalan haqiqatdan nimalar ham bo'lgan albattahglr xohlaganlar ham bo'lgan mana nima ko'pchilik nima siz o'ylaysiz mana o'zbekistondan o'zbeklar nima o'z öz xohishi bilan ketgan deb o'ylaysizmi o'sha urushga men masalan ishonmayman to'qson foizi majburan baribir olib ketilgan ko'pchilik menga qo'shilmasligi mumkin men to'g'risi ishonmayman mana shu o'zbekiston bizni vatandosh ota bobolarimiz o'sha urushga bir qandaydir patriotik ruhda vatanparvarlik ruhida ketganiga to'g'risi men ishonmayman bechora qancha odamlar vatan deb yo vatan deb masalan to'g'risi qanaqasiga vatan deb hisoblan demak agar bizni xitoy bosib olgan bo'lsa nima agar shanxay uchun biz vatan deb ketaveramizmi masalan man mantiqam fikrlang bizni masala vatanimiz masalan mana qanaqasiga bizni vatanimiz smolensk bo'lishi mumkin yoki brest bizni vatanimiz hirot yaqinroq masalanda e, yoki uyg'urlar masalan bizga yaqinroq emasmi urumchi qanaqasiga bizga vladivostok qayerdagi e, smolensk rizan ha e, qanaqasiga u bizga vatan bo'lishi mumkin bunday mantiqan fikrlang mantiqan bu yerda ko'proq ixtiyor <laughs> aka o'ylayman fashistlarni bizgacha yetib kelmasligini bir ya yeah, masalan u yer o'sha paytdagi ko'p masalan ko'p respublikalar aholisi hali bir siyosiy nimaga ham ega bo'lmagan menimcha ko'p men mana o'sha qari bilan eshitganman o'sha paytda shundaq nkvd kelar kelarkanda o'sha o'rab olar ekan qurshoq bozorlarni shunday o'rab olib olib keta odamlarni terib terib endi bu bilan men nima demoqchiemasman hali o'zi o'z öz xohishi bilan bormagan albatta bo'lgan o'z xohishi bilan boradiganlar ham rostdan ham bo'lgan o'sha so, vatan uchun stalin uchun degan odamlar nima bo'lgan yeah, albatta stalin o'lganda qancha odam ye qiliyaptiku hozir ham masalan u uchun bu uchun ketdik deydiku unaqa bo'ladi albatta patriot nimalar yeah. lekin m to'g'risi men ishonmayman to'qson foiz aholi hech qachon o'z kimni o'lgisi keladi u qayerdagi right. u qanaqadir haligi begona urush uchun qanaqasiga u ixtiyor aka mana demak barbarossa rejasi bo'yicha fashistlar hujum qildi u reja bo'yicha to'rt oydanmidi adashmasam olish kerak reja bo'yicha o'sha sentyabr boshlarigacha shu uch oylarda o'sha nima qilish kerak edi alhamdulillah <laughs> bu amalga oshmadi <laughs> endi buni texnik sabablari nega bu amalga oshmadi yoki amalga oshmaydigan rejamidi b <laughs> bu o'zi amalga oshmaydigan reja edi buni juda ko'p generallar o'sha gitlerga buni to'g'risi borku masalan yirik o'sha teoretiklar o'sha fon bekka o'xshaganlar yoki boshqa yirik yirik shu generallar buni tushungan o'zi aslida sovet ittifoqini yengib bo'lmasligini hmm. buni gitlerga endi diktaturada g'ayrat diktator diktatorga to'g'risini aytib bo'lmaydi ayta olmaysan ham shu ahvol bo'lib yotibdiku masalan o'sha fon beklar gitlerga to'g'risini aytgani uchun ishdan olindiku kim kimni nimasi yetadi masalan du haligisi yetadiki gitlerga to'g'risini aytishga u yana eng qizig'i u nuqul muvaffaqiyatga erishyaptida uni aytgani bo'lyapti bu nemis generallari aytyapti bu avantura yutqizib qo'yamiz desa u lekin u faqat g'alaba qozonyapti gitler shu vaqtgacha hamma ular o'ylanib qoldi demak bu bu haq ekanda buni aytgani bo'lyapti olamiz deyapti olyapti fransiyada olamiz deyapti hamma joyni olyapti demak yarim yevropani egallab bo'ldi demak bu bilsa kerakda hamma narsani deb oxiri shunaqa fikrga keldiki demak gitlar haq ekan bir oddiy efreyter odam qanaqasiga u bilmaydiku haqiqiy holatni bir harbiy ta'lim ha harbiy ta'limni ha, u deyarli olmagan oh butun bir armiyalarni boshqarish uchun akademiyalarni bitirishi kerak odam mana bu bahorni o'n yetti lahzasi degan filmni agar eslasangiz haligi hmm. shtirliz poyezdda bir general bilan gaplashib ketadi yaxshilab bir yana e'tibor berib tomosha qilinglarda shu joyini general zo'r gap aytadi o'sha yerda bu deydi yefreyter bu banditlar to'dasi deydi o'zicha deydi haligi bilan yutmoqchi bo'ldi urushni deydi urushni yutish uchun ilm kerak deydi ilm hmm. ilm bo'lmasa qanday yutasan bu urushni deydi bu avantyuristlik urush edi deydi oddiy bir yefreyter qanaqa yutishi mumkinha uni xohish istagi bilan u bir mayli napoleonga o'xshagan bir jahongir bo'lsa edi u teoretik harbiy bo'lganda uni mayli yutish bir haligi yutsa va zamon ham o'sha bo'lgan ha zamon ham o'sha bo'lgan unda balki hozir texnika texnologiyalar rivojlangan samolyotda uchib yurgan albatta gitlarga buni o'sha paytda generallar tushungan avanturistlikligini ya'ni ssssr bu hudud bu senga kichkina fransiya emas yoki bir polsha emas bitta zarba bilan yorib yuborsak bu katta buni hududi u minglab kilometr bu kamchatkagacha o'ylab ko'ring yoki ushlab turishni ayting ha uni ushlab turish har bir shaharni olgandan keyin u yerga o'zini alohida nimalari qoldi garnizonlar qolishi kerak lekin xudo saqlasin <coughs> agar o'sha vaqtda sssrga yarmini olganda ham partizanlar urushi fashistlarni dabbilasini chiqarib tashlardi <coughs> aniq <Anak>, aniq <anak>. o'zi <coughs> partizanlarni ham nimasi katta bo'ldiku bu haqida yana bir aloh ha, hali alohida qilamiz chunki bu alohida fenomen bu man aynan shu jahon urushida partizanlarning juda katta roli bo'lgan chunki uh, ya'ni o'sha o'zi qismidan ajrab qolgan yoki qismi yo'q bo'lib ketib ozgina ozgina qolgan odamlar darhol partizanlik guruhlariga birlashib yana demislarga qarshi kurashishni albatta olib borishgan demak <coughs> e, barba plani muvaffaqiyatsizlikka uchradi demak o'zi bo'lmaydigan plan edi albatta bu bo'lmaydigan plan edi endi barbarosa o'zi e, masalan o'sha barbarossa haqida biroz sanov qilaylik umuman barbarossa nima degani barbarossa e, agar german tarixiga nima qiladigan bo'lsak fridrix barbarossa bir gogan staufen degan odam bo'lgan bo bu odamni ismi odam ha o'n ikkinchi asrda yashagan bir ming bir yuz yigirma ikkinchi yildan bir ming bir yuz to'qsoninchi yilgacha bu odam shvabiya gersogi gə, bavariyada shvabiya gersogi gə, keyinchalik germaniya qiroli va muqaddas rim imperatori bo'lgan eng mm. qizig'i bu odam qayerda o'lgan bu odam salib salib yurishiga bosh bo'lib o'sha nimaga ketayotgan paytda falastinga quddusga ketayotgan paytda hozirgi turkiya hududi konya degan shaharni yonida hmm. selif degan daryoga cho'kib ketgan <laughs> <laughs> bu nomni o'zi ham bir haligi aytdi ramziyxosysiz <laughs> ha xosiyatsiz u cho'kib ketgan o'lgan odam odamb uh, Barbara, fridrix barbarasi sariq soqol sariq murt barbarasi so'zi sariq murt o'sha fridrixni german eposlariga qaraganda nemis afsonalariga ko'ra bunday emishda g'ayratxo'ja fridrix barbarasi o'sha daryoda cho'kmagan o'lmay qolgan va u keyinchalik tefton ordenini boshqarib u o'sha endi u afsonaviy bir shaxsmishda endi ularni bir afsonasi o'zini bir ruhiy ha ruhiyatini aslida u rostdan ham cho'kib ketgan falastinga ham yetib borolmagan xosiyatsiz bir ha, ha, ha. yana bu yerda <laughs> aytiladiku gitler mana musulmonlar bilan yaxshi edi ular <laughs> bilan yaxshi bo'lishga harakat qilgan qanday u musulmonlar bilan bila yaxshi bila yaxshi bo'lishga harakat qiladi musulmonlarga qarshi kurashgan odamni ismini ismini planga qo'ydikatta planga rejaga Is, ıı, nom qilib qo'yyapti shu yerdan ham bilish mumkin u qanday munosabatda bo'lgan musulmonlar mana shu barbarossa demak o'zi xosiyatsiz ism qo'yishdan Has, boshlandi xosiyatsiz ha <coughs> bu rejani aytib o'tgundim frans galder degan odam bo'lgan bosh baş, shtab boshlig'i mana nurbek qo'ysangiz bo'ladi frans galder o'zi marks degan general ishlab chiqadi buni aytgundim o'tgan nimada reja reja boyagi uchta uch yo'nalishda işte zarba berib ssssrni taxminan sentyabr oyida sentyabr oyigacha o'sha yengish sovet hukumatini asosiy qo'shinlarini tormor qilish va arxangelsk astraxan nimasiga liniyasiga chiqish bo'ldi germaniya bu narsani xohlagan nimadan kirib ko'rishlaring mumkin xohlagan ma'lumotdan olib ko'rishlaring mumkin sovet ittifoqini u to'liq bosib olish niyati bo'lmagan arxangelsk astraxan liniyasigacha borish nimasi bo'lgan va sovet ittifoqini o'sha separat nimaga sulh nima deydi balki sovet ittifoqi bilan o'sha sovet kommunistik partiyani ag'darib o'rniga boshqa o'sha kollabrai hukumatni qo'yish xuddi fransiyani hukumatiga o'xshagan ha o'tgan safar aytib o'tgundimku turkistonliklarni o'sha zagran hmm. nima deydi to'siq sifatida ruslarga qo'yib ruslarni to'liq slavyanlarni tozalab sibirga butunlay hmm. sibirga uloqtirib yuborish va qolgan hududlarni hosildor hmm. yerlar don ukraina yerlarini qora yerlar germaniya pomeshchiklarga bo'lib berish prussaklarga qolgan sanoatli joylarni hammasini o'sha nemis sanoatchilari shunchalik primitiv o'ylaganmi lba jo' g'alati rejaku bu qani butun boshli xalqni bir yerga chiqarib yuboramanda rezervatsiya rezervatsiyaga o'xshatib jo'natib yo'q umuman plan umuman olganda amalga oshirsa bo'lardi agar mana shu amalga oshirsa bo'lardi bo'lsa u yerda qancha bir yuz million aholi bo'lsa mayli yuz yigirma million deylik yevropa qismida bemalol amalga oshirsa bo'ladi menimcha bir o'ttiz qirq millionni qirib tashlashadi aniq yana bir o'n millionini o'sha şey, germaniya yevropaga qul qilib ko qolganini uloqtirib yuborishadi ham rozi qolgani o'zi ham o'sha o'shayerda ochlikdan sovuqdan qirilib ketsa kerak buni qarang sovet ittifoqi o'sha g'arbiy chegaralarga bir yuz yetmish ikkita diviziyani olib kelib qo'yadi qo'ygan edi bu degani de uch million ikki yuz sakson to'qqiz ming sakkiz yuz ellikta soldat degani shuningdek qarang ellik to'qqiz ming yetti yuz sakson yettita zambaragi bo'lgan ekan sovet ittifoqini bu dahshat germaniyanikidan ancha ko'p ya'ni gaubitsa o'n ming yetti yuz qirq uchta samolyot bo'lgan sovetlarda nemislarda buncha samolyot bo'lmagan shuningdek e, qarang tanklar o'n ikki ming yetti yuz sakson ikkita tank sovet ittifoqida bo'lgan nemislar bo'lsa' to'rt yarim ming tank bilan kiryapti e, sovetlarda o'n ikki o'n uch mingta tank bor o'ylab ko'ring shuningdek bir yuz sakson ikkita kema ham o'sha e, sha bor edi sovet ittifoqida lekin zaif flot zaif hozir buni ham aytib o'tamiz uchta linkor ya'ni o'sha jangovar kema yettita kreyser qirq beshta esminis bir yuz yigirma yettita osti kemasi bo'lgan ikkita nimada boltiq va qora dengiz flotlarida endi de qarang sovetlar germaniya uchta boya to'rtta de dedikku boya nemislarning nimasi to'rtta edi to'g'rimi markaz janub shimol <coughs> va norvegiya armiyasi to'rtta edi sovet ittifoqida esa qarang oltitaga bo'lingan ekan birinchisi o'sha işte, boltiq bo'yi harbiy okrugi general armiya generali kuznetsov boshchiligida sakkizinchi o'n birinchi yigirma yettinchi armiyalar bunga boltiq floti ham kirgan admiral tributs boshchiligida ikkinchisi eng kattasi g'arbiy harbiy okrug nurbek shu surati ham bor adashmasam o'sha okrug o'sha sovet german frontlari bir biriga joylashuvini ko'ringlar g'arbiy okrug general armiya generali pavlov eng katta o'sha sovet nimalari qirq to'rtta diviziya uchinchi to'rtinchi o'ninchi va o'n uchinchi armiyalar ikki yarim mingta tank to'rt yuz yetmish kilometr bu belarusiyada turibdi pavlov keyingisi o'sha uchinchisi kiyev harbiy okrugi yo'q bu emas ke ke bu keyingi nimasi boshida qo'ygandim adashmasam xaritalarda keyingisi uchinchisi kiyev harbiy okrugi general kirpanov boshchiligida qirq beshta diviziya bu ham emas undan oldingisi bu keyingi nimalar qirq beshta diviziya sakkiz yuz oltmish kilometrga cho'zilgan beshinchi oltinchi o'n ikkinchi yigirma oltinchi armiyalar to'rtinchisi odessa harbiy okrugi general chervichenko boshchiligida bu to'rt yuz sakson kilometrga cho'zilgan yigirma ikkita diviziya to'rtta tank korpusi to'qqizinchi o'n sakkizinchi armiyalar beshinchisi leningrad harbiy okrugi general popov boshchiligida bu uh, salk murmansk kareliya estoniya qirg'oqlari bir ming uch yuz kilometrni bundan uch yuz sakson kilometri dengiz chizig'iga boradi ya'ni shimoliy nima va oltinchisi ikkinchi strategik eshalon bu moskva atrofida turibdi g'arbda hmm. beshtasi germaniya fronti o'sha sovet german fronti to'g'ridan to'g'ri oltinchisi ichkarida front ichkarisida ikkinchi strategik eshalon deb nomlangan moskvani g'arbida yettita armiya zaxirada turgan o'n olti o'n to'qqiz yigirma ikki yigirma to'rt yigirma sakkiz yigirma yigirma birinchi armiyalar yetmish yettita diviziya baxtiyor <coughs> akaman armiya diviziya polk deymiz odamlar soni bo'yicha bular qanday har xil <coughs> f adashmasam har xil nima qilingan masalan <coughs> o'sha diviziyalar o'n o'n ikki minggacha har xil bo'lgan balki undan ham ko'proq bo'lishi mumkin polklar o'sha u ham ikki uch ming to'rt mingacha armiya bu diviziyalarni armiyani o'sha diviziya o'ha nimalarni yig'ini yig'ini masalan bitta armiyada masalan to'rttalab beshta armiyalar diviziyalar o'ntalab diviziya ham bo'lishi mumkin demak ellik oltmish ming shunday ha shunday armiyalar shunday urush dastlab o'sha yigirma ikkinchi iyun kuni soat o'sha uchdan o'tgandan keyin boshlanadi buni qarangki e, nemis nimasi elchisi e, graf von shuliburg molotovga germaniyani nimasini topshiradi notasini Hali urush boshlanmasdan 2:45larda e, topshiradi. 15 daqiqa oldin. Ha, oldu. 15 daqiqa qolganda endi bu nima deydi rasmiy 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 ya'ni <coughs> elchi nemis elchisi nemis elchisi tasqi ih tashqi ishlar vaziri vazir, molotovga memorandum topshiradi ya'ni germaniya e, germaniya hukumatining o'sha sovet ittifoqiga urush e'lon qilish haqidagi ultimatumi qarang bu nimaga kerak edi germaniyaga shundoq ham urush yeah, boshlayotgan bo'lsa endi siyosiy nima deydi bu polit nima deydi siyosatku nima deydi haligi ha tamilda endi rasmiyatchilik ha xuddi haligi nima qilmadi demasin degan ma'noda rasmiyatchilik albatta urush <coughs> e'lon qilindi ya'ni no. Uh, ko'p uh, ba'zi yangi tarixchilar aytadi germaniya uh, urush e'lon qilmasdan bostirib kirmagan uh, urush e'lon qilgandan keyin hashunaqagaplar <laughs> o'n e besh <bu 15 gülüyor> minutda nima o'zgaradi o'n besh minut o'n besh minutda <laughs> nima <laughs> buni qarangki berlinda ham xuddi o'sha vaqtda uh, nima ribintrop uh, sovet elchisi dekanozovga xuddi o'shanaqangi nota topshirgan kechqurun soat kechqurun <laughs> soat uchda haligini o'rnidan turg'izib bechora uxlayotgan elchini haligi hali, hali yuvinishga ko'zini ham artib chiqqan sho'rlik o'shanga şey, topshirgan mana Bu tamom bo'lgandir chunki stalinni qanaqaligini e, biladiyu y dekanozov o'zi yani, bir juda judayam bir iste'dodsiz odam edi bir u haligi beriyani odami edi u, -u beriyani hmm. bir o'sha og'aynisi o'sha gruziya o'sha tarafdan tilni ham bilmaydi tayinli bir bironta ham tilni bilmaydi bir tajribasiz haligi odam endi o'sha beryani odami bo'lgani uchun o'zi bir tresni boshlig'i bo'lgan ekan kavkazda ha shu hmm. darajada italigi odamlar mana mana nima uchun shunchalik haligi sovet ittifoqi katta qurbonlar beryapti buni negizi nimada edi mana shu men ko'p o'rgandim bu diktaturaning nimasi hosili hosili o'sha stalinni repressiyalarini hosili diktaturani hosili mana shunaqangi iste'dodsiz tayini yo'q odamlar o'sha yuqoriga kelib qolganligi armiyani boshqarishni bilmaydigan ablahlar tepaga chiqib qolgan masalan o'sha varoshilovlar budoniylar bular bir tiyinga qimmat e odamlar bo'lgan aslida stalinga e, o'sha ularni nimasi bitta anavisi stalinga e sadoqati edi masalan hmm. o'sha varashilov u o'sha grajdanlar urushida ham jabr unaqangi bir o'zini ko'rsata olgan odam emas faqat qatag'onlar o'sha hmm. ofitserlarni o'ldirish bechoralarni haligi qirg'in qilish faqat u stalinga e, o'sha mehri ya'ni stalin bularga ishongan bular haqiqiy sadoqatli odamlar e, e, agar stalin haqida erta ko'rsatuv qilsak man to'liqroq chuqurroq o'rgan haqiqiy nimalar sovet armiyasini ko'targan odamlar bu to'g'risi trotskiyni shogirdlari edi hmm. trotsкiy to'g'ri stalinga oppozitsiyada edi lekin tan olish kerak trotskiyni haqiqatdan kadrlari hmm. trotskiyni yaxshi gapi bor edi hech qanaqa proletariat harbiy nimasi yo'q dunyoda harbiy strategiya deb aytisharidi proletariat harbiy strategiyasi degan bir bema'ni narsani aytadi bu kommunistlar trotskiy zo'r gapirgan gâ. ekan hech qanaqangi dunyoda proletariat kommunistik harbiy nima yo'q strategiya dunyoda bitta harbiy strategiya bor xolos o'shani o'rganish kerak ha, dunduk haligilar ahmoqlar har xil usti ha, kerak emas so, u bitta trotskiy nima degandi de, biz o'sha podshodan o'sha chor rossiyasidan qolgan haqiqiy ofitserlardan foydalanishimiz kerak stalin qarshi edi ularni yo'q qilish kerak va yo'q qildi yo'q qildi ham lekin baribir o'sha troskiyni qo'yib ketgan nimasi poydevori ish berdi sovet armiyasiga keyinchalik ish berdi agar o'sha tajribali mana kecha bir tarixchini nima qildim rus haligisini o'qidim ishonasizmi g'ayrat xo'ja o'sha mana shu ikkinchi jahon urushida yuz foiz o'sha stalin kadrlari desak yuz foiz sovet armiyasini boshqargan odamlarni sakson besh foizi chor rossiyasi ofitserlari bo'lgan aslida sakson besh foizi haqiqiy o'sha imperator nikolay ikkini chor rossiyasini qandaydir hmm. o'sha o'shalarni ilmini olgan odamlar masalan mana frunzeni aytishadi mana buxoroni olganlar bu bular nima uchun g'alaba qozondi bular masalan nima uchun biz yengildik mana biz turkiston ozodlik harakati chunki ha, professional ular oq haligilar jahon urushini ko'rgan zobitlar ularni qanday yengib bo'ladi o'shani tushungani uchun haqiqatdan ham o'sha bolsheviklar o'sha keyin to'g'ri xulosaga kelgan va o'sha o'sha kadrlar yutib chiqdi aslida urushni barchasi o'sha haqiqiy jahon urushini ko'rgan odamlar o'ttiz yettinchi yil qatag'onlarda mana tuxachevskiylar o'sha şey, e, yakir e, bulyuxrlar ular haqiqiy professionallar edi agar mana shu marshallar bo'lganda nemislar bunaqa ichkariga kira olmasdi chunki hmm. mana shu qarangki uboravichlar masalan e, haqiqiy desant armiyasini yaratishda tuxachevskiylar texnologik rivojlanishda e, haqiqatdan stalinni ular ishontira olgandi e, bu varosilovlar nima ich balanni bilmaydi tuxachevskiy zam bo'lgan o'sha paytda xalq o'sha harbiy komissar mana varashilov o'sha stalinni eng o'sha sevimli nimasi o'zi bir tiyinga qimmat odam bo'lgan rostdan ham leningrad frontiga buni boshqi bo'lgan qo'yib qo'yadiku aytib o'tgandimku bu to'ponchani olib butun bir armiyani jangga boshlab kiradida to'kiladi sal qoladi o'zi ham hal bo'lishiga zo'rg'a saqlab qolishadi o'zini ham keyin shundan keyin stalin buni olib tashlaydi ishdan lekin otib tashlaai yo'q chunki sadoqatli odam idda varoshilov desa u shaharlarni nomini shunga qo'ygan rayonlar hamma buni nomi rosa mashhur ediku yaqinlargachaa qarang tuxachevskiy buni o'rinbosari qilib qo'yadida ikkita o'sha birinchi marshallar sovet ittifoqida beshta marshal bo'lgan dastlabki marshallar o'sha tuxachevskiy vaoshilov bуeniy gorov beshta beshta shunda tuxachevskiy o'rinbosari bo'lgan ekanda buni varashilovni tuxachevskiy aytar ekanda ko'pincha buni asabiga tegar ekanda varashilov haligi desa siz tushunmaysiz baribir siz aralashmang bu harbiy straegiya siz baribir tushunmaysiz harbiy ish siz nima qilib ministrga aytyapti albatta buni key qatog'on qildiradida yo'q qildiradi ha yana bir gerasimova degan aktrisani tuxachevskiy ilib ketadida boshqa shaxsiy masala ham chiroyli odam bo'lgan mana haqiqatdan bu hali zadagon bo'lganda haqiqiy eski zadagonlardan professional bo'lgan shu bu ham kelishgan erkak bo'lgan bu haligi aktrisani ham bu ilib ketgani uchun u ko'rolmaydida <laughs> keyin buni o'sha nima qiladi bular aslida sovet ittifoqi sovet armiyasini to'liq tanklashtirish mexanik motorlashtirishda mana shu odamni hissasi katta aslida lekin bularni o'ttiz yettinchi yil qatag'on qildirdi chunki haligilar ishontirdida stalinni bular senga qarshi nima tayyorlayapti nima deydi fitna trotskiyni ham aybi bor u yoqdan turib olib gazlayapti yevropa uh, meksikadan turib olib uh, yangi nima uh, inqilobni yangi napoleon keladi yaqinda ag'darib tashlaydi va napoleon deb tuxachevskiyni aytadi lekin rostdan ham tuxachevskiyni o'zi ham napoleonni rosa yaxshi ko'rgan ekan shunga bu shu napoleonga o'xshashni xohlagan <laughs> tuxachevyla tuxachevskiy <'n gülüyor> <lera. gülüyor> ham o'ldi trotskiy ham <laughs> tro, trotskiy u yoqdan gazlab turibdi stalin albatta keyin buni bularni yo'q qiladida undan tashqari nemis razvedkasi ham rosa foydalandida stalinga o'sha ma'lumotlar boyagi dezinformatsiyani berdi senga qarshi o'sha fitna tayyorlanyapti va natijada eng asl marshallarni yo'q qildi yegorovni byuxrni tuxachevskiylar qatl qilindi ubarevichla yakirlar eng zo'r qo'mondonlar hammasi kesib tashlandi qarang demak dushmanni strategiyasini bir qismi ekanda ya'ni millatni oydinlarini albatta' yo'qotish uchun rahbarga danos Hmm. yolg'on razvedka ma'lumotlarini kiritish <shune>, hurmatli muxlislar juda ko'p xulosa qilish kerakki mana ayrim hollarda aytiladiku mana bunday ishlar bo'lyapti mana bular provokatsiya beshinchi kolonnani ishi va ayrim chet ellik muttahamlarni ishi ham bo'lishi mumkin ya'ni ataylab xalqni ichida <shune>. muammo chiqarish xalq va rahbariyatni orasiga nifoq solish atayla, bu ataylab qilinadigan ishlar bu o'sha dehtiyotb'ln xalqni ichidan chiqqan iste'dodlarni yo'q qilish bu kimga kerak dushmanga ge kerak dushman <laughs> hatto diktatorga ham bu foydasi yo'q aslida ertaga bir xudo ko'rsatmasin qattiqroq bir nima muammoga duch kelsa mana shu iste'dodlar saqlab qoladi vatanni u muttaham boyagilar saqlab qola olmaydi birinchi bo'lib bo qochadi bo birinchi bo'lib yo halok bo'ladi yoki sharmanda qiladi mamlakatni iste'dod haqiqiy hmm. haligilar himoya qila oladi vatanni shuning uchun o'sha aql bilan ish qilish kerak doimo mamlakat rahbarlari ham hamo demak hujum <coughs> bo'ldi bo sovet ittifoqi uh hujum bo'ldi birinchi kundan endi men asosiy nimasini mayli o'sha nimaga kelib birinchi nimalarni anavi qilib o'taylik birinchi fazasini b endi boyagi nimani qo'ying nima deydi odamni qiynaydigan bir jihati bor ya'ni odam o'zida tasavvur qilsa juda qiyin bo'ladigan bir holat borki bu yigirma ikkinchi iyun hali tongdan oldin ham ya'ni ikkiyu qirq beshda tungi ikkiyu qirq beshda elchilar <laughs> elchi elç, elç, germaniya elchisi tomonidan molotovga ribentrov tomonidan sovet ittifoqi elchisiga notalar topshirildi top va urush boshlandi urush boshlandi urush ular to haligi bechoralar notani olib u nimasiga yetkazguncha уже sovet urushi boshlandi -hmm. nemis armiyalari nemis luft vaff samolyotlari bombardimon qilishni boshladi sovet ittifoqi shaharlarini tasavvur qiling kiyev minsk odessa sevastopolgacha bomba bir deganda yetib borganmi o'sha albatta u minglab samolyotlar havoga ko'tarilgan minglab e, havo hujumidan himoya tizimi kechqurun hech kim bilmaydi hech qanaqangi bir nima yo'q instruksiya yo'q shunchalik ham mas'uliyatsizlik bo'ladimi ha, ha. ha. aytyapmanku bular umuman jiddiy bu tayyorgarlik ko'rmagan ekanda umuman jiddiy tayyorgarlik ko'rmagan armiyani butun armiyani o'sha yangi o'sha sssr qo'shib oldiku o'ttiz hmm. garbi to'qqizinchi garbi g'arbiy ukraina bilan g'arbiy gharbiy yangi liniyaga olib kelib hali mustahkamlashga ham ulgurmagan ekan ko'p joyda mustahkamlash ishlari ketyapti ya'ni укрепленный rayon deydiku haligi zotlar haligi nimalar qurish kerakku himoya istiqomlari hali chala yotibdi transportlar ham yetkazib kelingan aerodromlar qurilgan lekin haligi zapravkalar yo'q haligi almashtirish nimalar <laughs> hali chala bita yo'llar chala hali boyagi nimalarda samolyotlar mlyot minglab samolyotlar yo'qotildiku o'sha birinchi kundaoq dahshat buni qarang birinchi fazasi haqida ti bugun gaplashaylik bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yil yigirma ikkinchi iyundan o'ninchi iyulgacha bu urushning birinchi fazasi taxminan yigirma ikkinchi yil iyundan o'ninchi iyulgacha bo'lsa o'n to'qqiz kun bo'ladimi yigirma kunni olaylik mana shu birinchi fazasi o'sha ulug' vatan urushi deb atashdi aslida hayrat hayratxo'ja ulug' vatan urushi deb nomlanishi ham faqat sovet ittifoqi tarixchilari nomlagan dunyo tarixi hech qanaqa ulug' vatan urushi degan nima yo'q termin yo'q ular hmm. sovet german urushi deb hmm. atashadi yoki o'sha nima kompaniyasi deb atashadi rus kompaniyasi deb atashadi va hokazo va, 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 va. bu vatan urushiga nima qilib napoleon bostirib kelganda vatan urushi deb ata o'shanga qiyosan vatan, vatan, vatan urushi deb ataldi faqat sovet tarixi aytadi bu narsani g'arb yevropa yoi dunyo hech qanaqa bunaqa ulug' vatan urushi degan termin yo'q ularni tarixida ular sovet rus urushi yoki rus kompaniyasi deb olishadi yoki sharqiy q urushini ichidagi ichidagi sharqiy urush yoki rus urushi deb atishadi qarang birinchi fazasi nemislar boltiq bo'yi birinchi boltiq bo'yi strategik himoya operatsiyasi shimolda boyagi shimol guruhlar fonley boshchiligida ikkinchisi rossiyanay jangi litvada juda katta jang bo'ladi uchinchisi alitus jangi bu ham litvada yigirma ikkinchi yigirma uchinchi iyun kunlari brest himoyasi bir oy davom etadi yigirma ikkinchi iyundan yigirma uchinchi iyulgacha beshinchisi belarusiya strategik himoya operatsiyasi yigirma ikkinchi iyundan to'qqizinchi iyulgacha bo'ladi buni ichida janglar ko'p belostok minsk jangi grodna kontr zarbasi shuningdek yana borisov degan shahar himoyasi vitebsk jangi lepel degan shaharga ka qarshi zarba berilishi oltinchisi livov chernovitsk strategik himoya operatsiyasi ya'n moldaviya ukraina chegarasidagi janglar ya'ni levov yani lutsk himoyasi stanislav kors operatsiyalari dubno uchun jang lutsk va brodsk uchun janglar mana shu birinchi kunlari birinchi kun mana shu boyagi yigirma kun ichida oltita katta janglar bo'ladi sovet german chegarasida oltita strategik janglar bo'ladi juda judayam katta janglar bo'lgan bu afsuski bu sovet tarixi uncha bu narsalarni yoritmagandi chunki mag'lubiyatda bu yerda mag'lubiyat lekin ko'pchilik nima qilganday o'ylaganday bu yerda o'sha nima bo'lgani yo'q haqiqatdan dahshatli janglar bo'lgan salkam yigirma kun o'sha chegaralarda tan olish kerak sovet armiyasi qahramonani olishdi qahramonani olishdi lekin afsuski o'sha juda katta mag'lubiyatlar bo'ldi u yerda juda katta ayniqsa markazda o'sha belorussiya frontida boyagi e, dmitriy osha pavlov baş, general pavlov boshchiligida qaqshatqich mag'lubiyatga uchradi va birinchi qurbonlar ha, e, e, ham aynan birinchi qurbonlar ham aynan o'sha ya'ni katta qurbonlar katta qurbonlar aynan o'sha belorussiya belostok minsk koteli mi? nima deydi haligi qurshov e, nemis generallari o'sha got bilan mana mana ko'ryapsizmi minskda mana operatsiya ko'ryapsizmi ikki tarafdan aylanib qurshovga tushyapti german got bilan gudryanning o'sha tankoviy o'sha guruhlari ikkita zarba beradida qanotlardan tushunmadim <türk> hozir uchinchi va o'ninchi armiya qurshovda qolib ketyapti ha o'sha yerda to'liq qurshovda qolib ketadi bутilкаa deyishadi o'sha ko'ryapsizmi to'g'ri bular ko'p juda katta qismi baribir qurshovdan chiqib ketishga muvaffaq bo'ladi kuznesov boshchiligida lekin afsuski ikki yuz mingdan oshiq armiya halok bo'ladida o'sha hmm. yerdan qurshovga tushib dahshat daxshat lekin to'g'ri yuz minggayaqin oshig'i chiqib ketadi u yerdan chunki bu yerda ham nemis generallarni bir bir kelishmovchiligi bo'lib qoldi masalan gudryan minskni oldida moskvaga qarab ketib qoldi boyagi qurshovni o'sha nima deydi haligiim nimaga olish kerak edida qattiqroq xalqaga xalqaga olish kerak edi lekin gudriyan, berdi hata, hata, gudriyan bu yerda xato xato emas gudriyanning bu nimasi bo'ldi moskvaga qarab men tezroq olishim kerak smolenskga qarab ketib qoldi got esa qurshovga oladi got keyin gotni nima deyishgan bilasizmi nemislar papa got ya'ni got ota nega <laughs> bilmadim um, u nima edi yoshi kattaroq odam edi nima rasmlari ham bor german gotni ko'ring men tashladim sizga nurbek got a keyinchalik manau qilib qo'yadi gudryandan norozi bo'ladi siz deydi instruksiyalarni bajarmadingiz o'sha uch yuz ming sovet soldatni to'liq yanchib tashlashimiz kerak edi afsuski sizni nimangizni deb biz mana shu janglarda nima xatoga yo'l qo'ydik ular chiqib ketdi qurshovdan lekin g'ayratxo'ja buni qarangki olti e, kunda minskni oladi nemislar olti kun bir hafta ham emas butun bir o'sha belarussiya sssrning markazi poytaxti minsk shahri olti kunda olinadi ko'pchilik o'sha nimalar ishonmagan ekan qanaqasiga olti kun ichida butun bir respublika poytaxti qo'liga olinadi bular yana fransiyani gapiradi qirq besh kunda parijni oldik deb <laughs> u fransiya bilan teng belarusiya deyarli <laughs> yarim olti kunda minsk yo'qotildi <laughs> o'ylab <bir> ko'ring <laughs> qarang e, ayniqsa boltiq bo'yi strategik himoyasida yaxshi janglar bo'ldi ayniqsa mana rosea degan litvada bitta shahar bor o'sha yerda e, nima deydi tanklar armadasi jang qiladi <laughs> bu narsani ko'p tarixda uncha nima qilishmaydi afsuski mingga yaqin tanklar to'qnashadi bu yerda bu kurs jangidan oldin hali kursga uch yil bor deyarli qirq uchinchi yil ikki yil bor bu kurs jangidan oldin ham bahaybat janglar bo'lgan qayerda bu e, litvada rasсеяna degan shaharcha bor litvada e, mana shu yerda o'sha bechora sovet tanklari yani, juda ko'p tanklar o'sha yerda qolib ketdia qurshovda sovet tanklari yomon emas edi g'ayrat xo'ja ko'pchilik aytadi mana yolg'on ma'lumotlar sovet tanklari texnologik nemis tanklaridan orqada edi deyishyadi to'g'ri bir tarafdan to'g'ri katta qismi orqada bo'lgan bo'lishi mumkin lekin sovet tanklari o'zini nimasini ham ko'rsata oldi bir yarim hmm. mingga yaqin eng zo'r tanklari bo'lgan ekan kava kv degan kv keyin t o'ttiz to'rt nemislar hmm. hayron qoladi sovetlarn bunaqa texnologiyalarni ko'rib anavi nimalar o'sha kvlar bahaybat bo'ladi halii hmm. nemis tankidan kerak bo'lsa besh barobar katta salkam qirq qirq besh tonnalik tanklar nemis tanklari bo'lsa o'n besh yigirma tonna u hmm. tasavvur qiling haligi kvni nemislar ushlab oladida bitta kvi yopib olgan ular kira olmayapti o'q otsa ta'sir ham qilmayapti unga uni keyin yani ikkita tank bo'lsa sudraydida ular nemislar o'sha tankni olib ketish uchun haligi nemis tanklari sudrab ketib qoladi <laughs> boshqachasio haligi sovet tanki nemislarni ikkita tankasini sudrab ketib qoladi qochib chiqib ketadi chunki bahaybatda baquvvatda nima qilish kerak o'sha tan berish kerak sovet nimasiga industriyasiga aytib o'tguvdimku amerika baribir o'ttizinchi yillar o'ha yordam qildi ya'ni ko'tardi bularni sanoatini degandimku amerika texnologiyalar ham bergan ekanda hayratxo'ja o'sha chambarak bunday tank aylanadiku bunday halii tom qismi u amerikadan ishlab chiqarilgan o'zi aslida nimasi o'sha nima chambar aylanadigan nimasi aqsh sanoati ishlab bergan ekan o'sha aslida u sovetlarda unaqa nima bo'lmagan texnologiya buni qarangki haqiqatdan dahshatli janglar bo'ladi mana alitus jangi ham u ham litvada salkam nemislar yetmishta tankni boy beradi sovetlar besh yuzta tankni boy beradi juda yam dahshatli to'g'ri nemislar talofat ko'rdi buni ko'rmadi deyish noto'g'ri lekin qoyil qolish kerak o'sha nimada sovet jangchilari baribir qaqshshatqich zarbalar berdi chunki yevropada hali vermaxt bunaqangi zarbalarga uchramagandi buni ham aytib o'tish kerak haqiqatdan shunday mm -hmm. masalan o'sha polshada to'g'ri qarshilikka uchragan nemislar uni nima qilish kerak e, fransiyada boshqa yerlarda ham qarshilik bo'ldi lekin sovet german frontida qarshilik dahshatli qattiq bo'ldi buni to'g'risi buni tan berish kerak hmm. eng qizig'i borku boyagi pavlov haqida gapirdimku buni keyin hibsga olishadi işte, o'sha belarussiya frontida to'liq mag'lubiyatlarni buni bo'yniga qo'yishib butun shtabi bilan hibsga olib moskvaga olib borib qatl qilishadi azoblanadik nkvd nimasida butun bir armiya generali pavlov juda g'alati ish pavlovni ham qo'ygandim rasmini ko'rsatingda nurbek bu nkvdchilar o'zi urushda bir anaqa ham qo'shmasdan ha shunday shunday bular endi jazo otryadlari jao jazo faqat jazolash ha kim o'shani olib kelib buddi gt nemislarda ss borku bizda hmm. nkv mana pavlov mana shu kishini kishiniha butun aybni shu odamga qo'yishdida buni keyin o'sha qatl qilishdi bitta narsasiga men e'tibor berdim hayratxo'ja bu odam turkistonda bizni ot bobolarimizga qarshi kurashgan ekan ana shu odam o'sha ibrohimbeklar bilan nima qilgan juda ko ko'p bobolarimizni qirgan odam ekan xudoni jazosida albatta jazosi men ham o'shanga o'sha e'tibor berdim demak xudoni jazosini olib ajdodlarimizni qirishdat turkistonda <laughs> aynan mana shu ibrohimbeklarga qarshi kurashib juda ko'p bobolarimizni yostig'ini quritgan ekan bu odam bitta bu emas juda ko'pchiligi shunday o'zi baribir xudodan qaytadida xudodan qaytadi menimcha men ham ko'p o'ylayman g'ayrat g'ayratxo'ja mana shu mana shu qurbonlar bekorga bo'lmadi mana shu o'sha şey, hmm. grajdanlar urushi davrida revolyutsiya davrida ne ne begunoh odamlarni qirg'in hmm. qilgan mana shu narsalar baribir ollohdan qaytdimi deymanda de, bularga bekordan bekor hamma narsa bir narsa nimani manas bo'lmaydiku o'zidan o'zi özü. albatta qandaydir o'sha şey, jazolari bor mana haligi filmni ko'rgan bo'lsalaring e, mana haligi mana rus nimasi borku mixalkov haligi hmm. утомленный солнеmi ikkinchi e, nim qismi bor o'sha yerda zo'r bo'ladida bu komandarim bo'lgan bo'ladida shu taxminan shu yegorov yegorovya uborovichlar hmm. nimasida prototipida menimcha haligini otishga olib ketyaptida endi bu ha bu marshalmi general bo'ladi stalin davrida qatag'onga uchrab keyin haligi frontda shrafbotda hmm. urishyaptida shtrafbatda urishyapti bitta nkvdch aytadida sen deydi т yaxshi nima qilyapsan ka, sen deydi nima biror narsani boshqarganmisan desa ha deydi armiyani boshqarganman u hayron qanaqa armiya ha armiyani boshqarganman deydi u marshalda почти keyin shuni otishga olib ketayotgan bo'ladida haligi o'shaqo'rq orqaga qochdi deb uni otuvga olib ketayotganda haligi kuladida o'sha kuladi nima kulyapsan desa hayol bir narsa esimga keldi men ham xuddi shunday yigirmanchi yillar bitta bir cherkovni ruhoniysini olib ketib otganman o'sha olib ketayotganda o'sha chol kulgandi ustimdan nimaga kulyapsan desam hali seni ham bir kun emas bir kun shunday olib ketishadi otishga degan ekan xudoni hali nimasiga uchraysan sen ham jazosiga o'sha joyga e'tibor berganmanda qarang xudodan qaytadida baribir ko'p hamma narsa shuning uchun o'ylamanglar hozir alii zulm qildim men zo'r bo'lib ketdim baribir bor javobi hamma narsa zulmni ham javobi bo'ladi mana <coughs> shunday janglar bo'ldi dahshatli janglar bo'ldi o'sha e, nima ayniqsa o'sha belarussiya frontida e, nemislarga qoyil qolish kerak ular e, butun jahon rekordini yangiladi qanday <laughs> jahon <laughs> rekordi ai urushlarda jahon rekordini yangiladi nemislar bir kunda yigirma yigirma besh kilometr yerni olgan ekan nemislar mana shu yigirma kun ichida jahon rekordi yangilandi besh yuz kilometrga nemislar yorib kiradi tasavvur qiling bu fantastika hali dunyo tarixi bunaqa narsani ko'rmagan ekan yana sovetlar maqtanadi mana xato sovetni o'sha nima strategiyasi sovet, sovet armiyasini xatosi yani shunga yo'l qo'yib bergan besh yuz kilometrga yorib kirish tasavvur qiling bir kunda nemis armiyasi yigirma yigirma besh kilometr joyni bosib olyapti bu fantastik tezlikku hali yana nima deyapti nemis nemis tarixchilari nima deyapti bu hali haligi O, dam olishimiz bor aбедimiz bor dam olishimiz kerak yana zapravka qilishimiz kerak armiyani agar bilmadim u bo'lsa u o'n kunda ham borardi bular deyapti e, bu yerda bitta xato bo'ldi o'sha e, o'tgan nimada ham aytib o'tgandim osha e, şey, gitler gitlerning e, e, xatosi bo'ldi e, gudriyan bilan gotning tank guruhini e, o'sha nima qildida yarmini yani. leningrad frontiga tashladi o'sha e, şey, nimani janubiy frontga tashladi e, shuning uchun moskva keyinchalik olinmay qoladi o'sha vaziyatdan foydalanilmadi moskvani olsa bo'lardi moskvaga taxminan juda e, yam oz qolganda o'sha minsk operatsiyasidan keyin belostok janglaridan keyin moskva ostonasiga bula bular qachon yetib bordi bular keyin o'sha smolensk jangi dahshatli bo'ladi bular keyingi ko'rsatuvda hali hmm. to'xtalamiz smolensk jangidan keyin nemislar ushlanib qoldi ikki oy hmm. va ular qolib ketdi agar o'sha minsk belostok operatsiyasida yana oldinga nima kiyev bilan janubiy front bilan shimoliy frontga burilmaganda bular moskvani olib qo'yardi o'sha shiddatni to'xtatmaganda moskvani olib chunki moskva himoyasida armiya yo'q edihamda hisob hammasi janub nimaga bo'lingan leningrad frontiga va hokazo buni qarang o'sha kuni o'sha kuni emas ha o'sha kuni molotov nima beradi nima beradi stalin ketib qolganku kunsovaga bazasi qochib ya'ni xafa 'l demak tuchkunlikkach stalin yigirma ikkinchi iyunda ketadimi kunsovaga yoki o'sha kuni kechquru o'sha kuni o'zid ketadi ha o'sha yigirma ikkinchi iykun ertalab ketib yubordi bir qaytar olain kunseva qayerda edi kunsova moskva atrofida hozirgi masa nima borku haligi lomonosov universiteti borku moskva davlat universiteti mgu o'shandan sal ozroq masofadada dachasi bo'lgan даhаi ha аai dala hovlisi dala hovlisi endi butun hukm stalin o'sha yerdan boshqargan ssr 'zi kremlga u kamdan kam kelgan E, to'g'ri urush payti ko'p keldi hmm. lekin asosiy vaqt baribir kunsevada bo'ladiyu stalin ha o'zi ham bir haligi rangi ham yashil ko'k juda e, judayam bir sovuq keyin bir haligi ko'rsatamiz rasmini nimasini stalin birinchi kun o'sha bir necha kun osha o'ziga ketdi nimaga hech qanaqa hukumat ishlariga h aralashmasdan ketib qoldi molotov butun mamlakatga o'sha e'lon qiladi urush boshlanganligini ko'pchilik borku g'ayratxo'ja sovet fuqarolari o'sha uh, stalin nimasi chiqmaguncha ko'pchilik uncha ishonma jiddiy qaramagan ekan shu urushga urush endi bo'lyaptida shu finlyandiyaga o'xshagan bir urush urushdurda yoki ispaniyadagi i ispaniyadagi urush endi sovet xalqi nima unaqa urushni nechtasini ko'rgan shuning uchun ko'pchilik jiddiy qaramagan ekan boshida faqatgina stalin chiqqandan keyin stalin o'sha nima qachon chiqadi stalin taxminan shu bir haftadan keyin stalin anavi qiladi o'sha o'ttizinchi iyun kunimidi stalin nima bergandan keyin bayonot bergandan keyin o'sha keyin mamlakat butun xalq hmm. tushundi demak ahvol jiddiy ahvol nihoyatda jiddiy va haqiqiy urush o'shandan keyin tushundi uh, urush boshlandi kunsevaga borganda <laughs> shu ssrni boshqa oliy rahbariyati stalinni shu yig'ishtirib qo'ya qolmagan ekan stalin shundan qo'rqqan ekan u tayyorlanib turgan ekan meni kelib hibsga oladi bo'ldi endi tamom qo'rqib o'shalarni kutib o'tirgan ekan o'sha nkv kelib hozir yana shu politbyuro ya'ni, yani siyosiy byuro hozir уже nima chiqargan qaror chiqarib meni hibsga olib bo'ldi hukumat o'zgarsa kerak deb bu bo'shanglar ha bular kelib unga iltimos qiladi <laughs> o'rtoq utani <Ortakları> yuring <yürüyen. gülüyor> sizni butun mamlakat kutyapti siz bormasangiz bo'lmaydi deb uni yangi stavka tashkil qilinadia ta stalin rahbar qilib tayinlanadi <laughs> stalin xursand bo'lib ketadiy zo'r ekanku <laughs> ya'ni hech narsa qilmasang ham butun mamlakatni urushga yetaklab borsang ham sen yaxshi masa chunki sen tepada turmasang bo'lmaydi butun mamlakat senga ergashadi <laughs> bir tarafdan ular ham haq bo'lishi ham mumkinda butun mamlakat shunga <laughs> shuni xudo darajasiga olib chiqilganku iloh darajasiga butun mamlakat shunga sig'inadiku albatta stalin bo'lmasa bo'lmaydida u yerda stalinni ular hmm. yiqitolmaydida birdaniga agar lekin moskva qo'ldan ketganda hayrat aniq stalin stalinni yiqitishardi aniq hmm. moskva qo'l lekin hali moskva turibdiku tūk xalq ishonmaydida e nima qilyapsizlar nega stalin yo'q deydiku turli xil muammolar kelib chiqishi mumkin edi e, buni qarang e, nyu yorkda time gazetasi o'ttizinchi iyun kuni shunday nima e, e, beradi maqola beradi men faqat qisqagina aytib o'taman hmm. nyu york o'sha times gazetasi amerikada rossiya uchun jang boshlandi nemis armiyasi rossiyaga bostirib kirdi rossiya uchun jang insoniyat tarixidagi hal qiluvchi jang bo'ladimi yo'qmi bu savol nemis soldatiga emas balki rus xalqiga bog'liqdir ko'ryapsizmi bu nemis askariga bog'liq emas bu hal qiluvchi jang bo'ladimi yo'qmi bu rus xalqiga bog'liqdir endi yani rus xalqida butun sovet xalqi e, sovet xalqi aytilyapti ko'ryapsizmi o'ttizinchi iyunda o'ttizinchi oradan bir sakkiz kun eng qizig'i buni qarang e, o'sha o'sha kunlari o'sha iyul ya'ni o'sha bir haftadan keyin aqsh prezidentining maslahatchisi garri gopkins o'sha nimaga uchrashadi stalinga ya'ni sovet hui moskvada bo'ladida bu odam shuni qo'yingda rasmani garri gopkins qaytarib yuboraylik <laughs> <laughs> kim aqsh prezidentining ruzbeltning mas bosh maslahatchilaridan biri garri gopkins e, moskvaga keladi va stalin bilan uchrashadi urush boshlanishdan oldin shu yerda bo'ladimi yo'q oen keyin keladi moskvaga keladi mana shu odam mana garri gopkins bu odam stalin bilan uchrashadi va stalinni ruhini ko'taradi ya'ni sovet hukumatini nimasini ko'taradi aqsh sizlar tarafda biz qo'ldan kelgancha yordam beramiz urush boshlangandan keyin urush boshlangandan keyin oradan bir haftalardan keyin taxminan qanday keladi bu urush bo'layotgan joyga endi nima samolyot uchib ketaveradi amerikada samolyot ko'p bo'lsatn u tarafi borku sharqiy taraf kamchatka bu o'z bosh maslahatchisini aqsh qo'rqmasdan jo'natganmi moskvaga albatta nimaga jo'natmaydi nimaga qo'rqadi bu aqsh demak boshidan sovet ittifoqini yonida turganekan ha o'sha kunlari aytgan ekan <laughs> amerika prezidenti o'sha bunga vakolat beradi borib stalinga bizni ittifoqchilik ekanligimizni aytasan va qo'limizdan kelgancha senga darrov nima ham chiqadi o'sha kuni chiqadi ertasi kuniyoq cherchil cherchil chiqib butun ingliz jamiyatiga o'sha nima qilib biz sovet xalqi bilanmiz Ha. biz rus soldatini biz bilamiz ular doimo bizni ittifoqchimiz bo'lgan rostdan ham butun tarixni yaxshilab o'rgansalaring e, ruslar faqat angliya bilan birga bo'lgan janglar yut, urushlarni yutgan mana menga ko'pchilik menga haligi bo'ladi xafa bo'ladida mendan <laughs> menga qarshi gapirishadi xohlagan nimangni o'rganib ko'r deyman napolyonni ham yutgan o'sha rossiya bir ming sakkiz yuz o'n ikkinchi yil orqasida angliya turgan angliyani puli turgan angliyani qurol yarog'i turgan angliyani povroqqi turgan hmm. angliyani nimasi bilan endi to'g'ri rus xalqini nimasi katta uye hmm. faqat angliya yutdi deyish noto'g'ri lekin rossiya faqat o'sha şey, inglizlar anglosakslar turgan urushlarnigina yutgan agar ular qarshi bo'lsa ruslar doimo yutqizgan masalan qrim urushi qirim <laughs> <laughs> urushi masalan mana yoki o'sha şey, boshqa urushlar yengilgan urushlar mana finlandiya urushi nima uchun yutqizdi qirqinchi hmm. yil chunki angliya aytdi o'shanda britaniya hukumati aytdi agar finlyandiyaga chuqur kirib borsang biz seni boku neft konlaringni bombardimon qilamiz to'g'ridan to'gri ha agar to'g'ri finlyandiya poytaxtiga kirib borsang dedi o'sha yerda ingliz hukumati biz seni baku kaspiy nimalaringni bombardimon qilamiz yo'q qilib tashlaymiz chunki ular o'n sakkizinchi yilda bu ishni ozgina amalga oshirgan edi shunday masalan fransiya e, masalan yigirmanchi yil sovet ittifoqi nima uchun e, sovet ittifoqi debman bolsheviklar rossiyasi nima uchun polshaga yutqizdi chunki fransiya turganda orqasida hmm. g'arb turgan urushlarni rossiya orqasida e, kimdir turgan urushlarni baribir yutgan e, masalan angliya turgan urushlarda yutgan fransiya lekin ular hammasi bir bo'lsa rossiya hech qachon yutolmaydi demak hozirgi hozir man shuning uchun aytaman ukraina urushidi rossiya baribir yutqizadi chunki hmm. butun g'arb orqada turibdi ukrainani orqasida endi butun dunyoga qarshi men bu urush boshlangan oldin ham aytardik hmm. bir yil ham oldin aytganmiz rus rossiya yutqizadi bu urushni yani endi o'zi mantiqan hammantiqan <laughs> galata ham shui <laughs> butun dunyoga qarshi urushb bo'lmaydi to'ppa to'g'ri butun butun dunyoga qarshi urusha olmaysan yutqazasan nima hmm. uchun germaniya gitler yutqizdi dunyoni asosiy qismi unga qarshi h ha, ha. albatta -ha. chunki bu germaniyani zaxiralari qanday yetadi o'ylab ko'ring armiya ming eng kuchli armiya bo'lgan taqdirda ham zaxira yo'qku unga e neft kerak unga g'alla kerak qayeqrdan olasan urush hamma yoq haligi bo'lsa angliya darrov to'sib tashladi germaniyani o'sha polshaga bostirib kirgandan keyin blokada qildi inglizlar butun hmm. o'sha germaniyaga keladigan barcha zaxiralar shuning uchun sovet ittifoqiga tashlandi bu zaxira kerakda gitlerga o'ylaysizlar nima hmm. bu o'zidan o'zi ermakka bostirib bordi rossiyaga zaxira kerak iqtisod yotibdi tagida germaniyaga iqtisodiy resurs kerak ozarbayjonning nefti ha ozarbayjon nefti ukraina g'allasi ukraina g'allasi ha, ural temir haligisi konlar kattaku sovet ittifoqida zaxira katta yerlar boy nima gitler shuncha uh, nemis soldatini bekordan bekor u yerga nima ahmoqmi u demak mana uh -huh. aqsh uh -huh. prezidentining bosh maslahatchisi sovet ittifoqiga uh -huh. keldi ishontirdi uh -huh. stalinni uh -huh. va va uh, qarang britaniya o'sha bir ming to'qqiz britaniya cherchil gapiradi biz sovet ittifoqi bilanmiz ko'pchilik aytgan ekanda siz kommunizmni eng manfur dushmani edingizku kommunizm desa men gitlerga qarshi e kerak bo'lsa shayton bilan ham ittifoq tuzaman <laughs> bu bilan mola... uni bari yutmasam bo'lmaydi bu bilan kommunizmga munosabatini ham ozgina aytib 'tan ha cherchill o'zi aytib o'tgan gitler ham kommunizmga qarshi zo'r fikr bildiradi adol gitler bu men aytib o'tmabman oldingi ko'rsatuvlarda adol gitler o'zi germaniyada kommunistlar ko'p ediku hmm. o'ttiz e uchinchi yilgacha to'g'rimi ernst er, er, telman boshchiligida kommunistlar partiyasi katta edi salkam sakkiz million kommunist bo'lgan germaniyada hammasi keyin natsistga aylanadi o'shalar shular hmm. gitler zo'r aytgan ekan sen kommunistlar aqllaringni kirgizaman senlarni bir rossiya o'rmonlariga jo'natishim kerak senlarni o'sha nkvd lagerlariga bir borib bir ko'rsalaring keyin aqllaring kirardi qani kommunizm yaxshimi yo <laughs> natsizm yaxshimi senlarni bir o'sha o'shaq stalin lagerlariga jo'natib tarbiyalashgan o'shandangina keyin sizlar bilasizlar qaysi kommunizm kuchlimi yoki nima kuchlimi Yok. deb xullas <laughs> <coughs> qarang cherchil cherchil stalinga nima telegrammalar jo'natdi biz sizlar tarafdamiz to'liq havo uh, haligi bo'lmanglar ko'ngilni cho'ktirmanglar biz sizlar bilan butun g'arb kapitalistik dunyosillar bilan uni qarangchi qirq birinchi yil o'n ikkinchi avgust kuni birinchi yordam nimasi jo'natiladi darvish arktik konvoyi nomi ham darvish darvish arktik konvoyi jo'natiladi bu o'n ikkinchi avgust kuni qirq birinchi yil liverpul portidan chiqadida o'ttiz birinchi avgust kuni yigirma kundan keyin arxangelsk portiga hmm. keladi shimoliy dengiz birinchi avgust oyi mana ko'pchilik haligi kalta faxhmlar aytadi aniabilan aqsh qarab o'tirgan ikkinchi frontn oma bo'lmagan gap bular boshidan turgan sovet ittifoqi tarafda tasavvur qiling o'ttiz birinchi avgust kuni inglizlar o'n ming tonna kauchuk eng kauchuk bilasiz qanaqa kerak kerakli narsa o'sha tanklarda ham boshqasida ham bir yarim ming tonna turli xil texnika va texnologiyalar bir yarim ming tonna uch ming sakkiz yuzta bomba chuqurlikka tashlaydigan bomba u mm. naqadar muhim yani, u suv osti kemalariga qarshi tashlaydigan bomba yana o'n beshta samolyot har ikn degan samolyot jo'natadi to'g'ri bu katta nima emas edi birinchi lekin buni ahamiyati katta edi mm. bu sovet nima rahbariyatini ruhini ko'tarib yubordi va stalinga taslim bo'lma va jang qil va biz mm. sen tarafida butun albatta urushni yutishga ishondi u ishondi o'zi ham bemalol aytdi keyin <imitation> biz bu urushni bekorga u karillamadida keyin haligi победа будет за нами dediku u tushundi bu urush biz yutamiz biz tarafda bo'ladi g'alaba e, lekin dastlabki kunlar albatta dahshatli mag'lubiyatlar dahshatli nimalar e, buni qarangki o'sha e, kiyev ostonasida bu mayli keyingi ko'rsatuvlarda aytib o'tamiz olti e, yuzi olti yuz nimalar nemis yevropa tarixchilari aytadi olti yuz ellik ming sovet soldati qurshovda qolib ketadi kiyev o'chog'ida kiyev kotolaato mepol yarim million ho napolyonda ham uncha armiya bo'lmagan rossiyaga bostirib kirayotganda butun bir bahaybat armiya sovetlarni o'zini ma'lumoti ham hatto sovet tarixchilari besh yuz o'ttiz ming deb beradi tasavvur qiling bu hazilakam nimasedi daxshat haligini nimani ko'rsatingda nurbek haligi sovet nimasi kapets letchik haligi uchuvchilar nimasi bor edi belarussiya frontida o'sha nimada g'arbiy frontda general kaпеt general копец general kaпец birinchi kundayoq bilasizmi g'ayratxo'ja ya'ni u butun nimagada aviatsiya o'sha g'arbiy frontni aviatsiyasiga qo'mondon samolyotlar uni taxminan ikki yarim mingta samolyoti bor u haqiqiy ahvolni bilish uchun general kapet o'zini samolyotida ko'tariladida qarasa minglab samolyotlar o'sha uchmasdan portlab va u keladida o'zini o'zi otib o'ldiradi kapets chunki uni ham baribir qatil qilisharda u tushunarliku u o'zini o'zi otib o'ldiradi yigirma uchinchi iyun kuni sovet qo'shinlari baribir qahramonona olishdi buni hech nimasi yo'q buni tan olamiz buni aytmasak ham bo'lmaydi masalan ayniqsa brest himoyasi bu endi bresta butun jahon tarixi biladi brest qal'asi salkam bir oy shu dahshatli janglar dahshatli nimalar yigirma e, ikkinchi iyundan to'qqizinchi iyulgacha yo e, yigirma uchinchi iyulgacha davom etgan ekan ha mana general kapets mana shu odam o'zini o'zi otib o'ldiradi ya'ni haligi e, salkam yetti yuzdan oshiq samolyotlar portlab ketganini ko'rib birinchi kundayoq o'ylab ko'ring birinchi kundayoq yetti yuzdan oshiq samolyot halok bo'lgan sovet samolyotlari lekin bu degani sovet sovet uchuvchilari jang qilmadi degani emas albatta janglar bo'ldi albatta nemislarga qarshi zarbalar berildi lekin afsuski e, nima deydi bu e, massoiviy xarakterga ega emas edi masalan o'sha gastella haligi eshitgansizlar pyotr gastellaning jasorati birinchi kundayoq u haligi taran usulini qo'llaydiu nemislarga qarshi va sovet ittifoq qahramoni bo'ladi sha deydi <coughs> endi uh, <coughs> mayli keyingi nimalarda qoldiramiz bu asosiy janglar chegara janglari edi juda katta janglar bo'lgan buni qarangki g'ayratxo'ja sovet uh, armiyasi hatto uh, nimaga bostiribham kirgan ekan ruminiyaga <laughs> <laughs> urush <coughs> bu nemislar bu buyoqqa bostirib kiryapti sovetlar ruminiyaga bostirib kirapti <laughs> ya'ni kontr udarda kontr zarba sovetlar sovet armiyasining xatosi ham shundan iborat ediki bular birinchi kundayoq himoyalanish nimasini bermadi buyrug'ini stavka noto'g'ri qarorlar qabul qildi ya'ni qarshi hujumga o'tish bu qanaqa mantiq o'ylab ko'ring qanaqa mantiqsizlikki senga yor senga bir yuz salkam bir yuz saksonta diviziya hujumga o'tyapti himoyalanish o'rniga nimada deb buyruq beryapti moskva qaytarish ham emas qarshi hujumga o'tib ularni territoriyasiga o'tdi o'tdyapti hududiga masalan polsha hududiga o't hatto aytyapmanku mana shu buyruq asosida ruminiyaga bostirib kiriladi bombardimon ham qilinadi ruminiya shaharlari bu yerda <laughs> ular minskga e kirib minskdan o'tib ketgan уже minskga e kelib qo'ydi Minsk e ke <laughs> <biaka hucumaya. gülüyor> <laughs> hatto masalan finlandiyani bombardimon qilish nima keragi bor o'sha paytda to'g'ri kerakdir balki leningradga o'sha haligi leningrad uchun strategik ahamiyatga ega Bechara finlandiya bilan sulh tuzilgandi-ku. Finlandiyaga finlandiya shaharlarini bombardimon qiladi sovet samolyotlari o'ylab ko'ring hali finlandiya urushga ham kirmagan keyin yana hali aytdim-ku, o'tgan safar eronga bostirib kirish Bu buyogda kiyev qo'ldan ketyapti ular eronga bostirib kiryapti ajoyibda g'aroyib bo'lganda o'zi ham juda g'alati ishla g'alati ishlar yana 22 iyun <laughs> <laughs> kuni hatto eshalonlar germaniyaga jo'natilgan jo'natilgana degan xabarlar bor ya'ni hali eksport borku g'alla ya'ni o'zi bu bor ya'ni yigirma ikkinchi yigirma birinchi iyun kuni kechqurun ham hattoki kechqurun ketgan ketgan poyezd poyezd ketgan buyoa nemislar kirib kelga buyoqda erta va nechadir soatdan keyin nemislar shunday ixtiyor aka tasavvur qilish qiyinda masalan o'sha poyezdni haydayotgan sovet mashinisti sho'rliklar asrga olinadida bu tamomku mana kirib bordi deyarli harbiylashgan tuzilmaho tasavvur qiling siz urushyapsiz bu buyoqda xotinlaringiz savdo qilyapti bir biriga qarshi ajoyibda urushda juda ajoyibolar ko'p bo'lgan o'zi lekin tan olish kerak haqiqatdan jang qildi sovet nimasi ayniqsa mana brest qalasi dahshat masalan o'sha mayor gavrilovning qahramonligi buni qarang g'ayratxo'ja shu bechoralar bir oy davomida butun bir mana nemislarni e, nimasini ushlab turgan bitta diviziyasini bir nechta diviziyasini masalan qirq sakkizinchi qirq beshinchi piyoda diviziyasini fris shlipper boshchiligida o'sha brest qal'asiga qarshi nemislar hujum qiladi nemislar salkam bir oy davomida juda e, ko'p nimasi ushlab turgan nemislarni ana shu pyotr mixaylovich gavrilov buni qarang e, gavrilov gavrilovni ham rasmi bor gavrilov rasmi bor petr mixaylovich gavrilovni nemislar keyin asirga oladida o'sha nimadan keyin bir oylik qarshilikdan keyin bu brest qalasini asosiy nimasi eng katta qahramonlardan biri bu bechora keyin konslagerlarda yotadi besh yil kono'sha qirq beshinchi yilgacha to'rt yilbuni qarang keyin bu konslagerdan chiqarib olgandan keyin nima qiladi buni sovetlarni konslagerga tashlashadi juda <laughs> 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 bir <ahmakana> da, <laughs> bir ahmoqxonada stalinni biru shu butun umrini haligi butun hayotini bag'ishlagan sovet o'sha ixtiyor aka mana endi haligi ko'rsatuvda ancha oldinga o'tib ketib aytamiz biz bilamiz o'sha brus tito partizanlik urushini urushinilib hattoki shu brus tito bilan hamkorlik qilganlar ham sovet kons konsulanalarga tashlangan chunki stalin bilan tito yomon bo'lib qoldiku bo'ldi haligi shaytanatv nimasida ham filmida ham otasini nima uchun qamoqqa olishadi shu tito bilan rasmga tushgan bo'ladiku qarang bo'lmasa ungacha urush vaqti tito yaxshi edi ha tito yaxshi tito... edi stalin bilan yaxshi payti yaxshi yaxshi edi stalin bilan yomon bo'ldi darrov dushman tito dar bilan ishlagan partizan juda judayam bir e, ahmoqon va zolimona siyosat bo'lganda yo'q qarang mana o'sha mayor gavrilovday odamga sovet ittifoqi qahramoni qachon ka berildi ellik <laughs> <laughs> yettinchi yil berildi stalin o'lgandan keyin ko'rdingizmi mana bularni nima deydi minnatdorchiligi mana minnatdorchilik yutdik urushni stalin tufayli o'zi shu urush kelib chiqdi albatta mana hozir bir surat bor olib chiqing shuna ixtiyor aka hali men ham bir suratni qo'yaman qarang brest qal'asidagi bir g'ishtdan topilgan yozuv mana demak qirq to'rtinchi yil yigirma sakkizinchi iyulda brest qal'asi ozod qilingandan keyin sovet qo'shinlari uh, tomonidan haligi deyarli erib ketadigan yani g'ishtlardan hmm. endi bombalar juda ko'p tushganku shundan topilgan yozuv qarang o'lyapman lekin ə, taslim bo'lmayman taslim bo'lmayman haligi vatan xayr haligi xayr vatan deydi проhaal bu ko'rishmaslik nazarda tutiladiyu alvido vatan alvido vatan degan va qirib yozilgan mana yigirmanchi iyul agar e'tibor mm -hmm. bergan siz aytganingizdek o'zi bir oy bir oy turib bergan mm -hmm. brest qallasi yigirma ikkinchi iyundan mana shu iyulni yigirmalari atrofida yigirmanchi iyulda mana demak o'sha e, şey, askar o'lyapti va aytyapti men tas, har qatta brest qalasi tasdim bo'lishi juda qiyin bo'lgan qalah bo'lmasa chegarani oldida shundoq qarng endi sitadelda u uni olish oson emas o'zi mana to'g'ri bularni men qahramonligini kamsitmoqchi emasman lekin bunaqa ka qalalarni olish oson emas hatto nemis armiyasi ar ham chunki nemis armiyasi qarang undan nancha o'tib ham ketgan o'zi shundayyo o'zi bitta nimasini tashlaydida ketadi u va bu bir oy qamalda qoladi hatto mana belostok operatsiyasida o'sha o'sha nimalar yorib ham o'tmoqchi bo'ladi sovet nimalari qo'shinlari hmm. brestga yordamga lekin uloqtirib yuboriladida nemislar tarafidan endi yani qarang bitta bu bumas masalan zubachov yefin famin o'sha komandiri hatto mana nkvdchi o'sha şey, politruk andrey kejevatovlar ham masalan qarang mana shularni qahramonligi ham stalin davrida qilinmagan yani. ekan keyin ular keyin reabilitatsiya qilinib keyin elliginchi oh, yil bu urushda jon jon fidos jon fido qiladigan butun jonini bergan odamlar ham qaytib ketsa gulag ha mana shu aytyapman o'sha gavrilov hatto sovet konslageridan o'tib o'zi bechora ye unga yetmaydimi u yerda to'rt yil azob chekkani turaman nima bo'layotgani ha u shu nima bitta aybi nimasini yo'qotib qo'yganligi haligi nima deydi mana fomin o'sha boshliq brest qalasini rahbarlaridan hmm. biri o'sha himoyasini bitta aybi part bileti yo'qotib qo'yganda u aytyapti yani, men o'sha gavrilovman vatan uchun men brest uchun jang qilganman desam yo'q seni tekshirishimiz kerak deb u sho'rlikni azoblab yillab o'sha konslager sovet qayta ko'rib chiqish seni keyin tekshirib chiqqandan keyin rostdan ham bu qahramon ekan degandan keyin qo'yib yborilyapti senga hayot bag'ishladik yana bironta minnatdorchilik yo'q na medal na u skruchov davrida berildi sovet isoi qahramoni mana sizga kommunistlarning'sha stalinni o'sha maqtaysizlarku mana o'sha stalin sizlarga o'sha minnatdorchilik bechoralar butun hayotini beryapti ularni tiqyapti konslagerga bu hali keyingi ko'rsatuvda aytib o'tamiz bularni bir b juda ajoyib qarorlari chiqadi hali o'sha sovet hukumatini stalinni har bir kim taslim bo'lsa butun oilasi bilan otib tashlanadi juda bir g'aroyib nimalar bo'ladida bularni jinoyati ko'p bularni bu bolsheviklarni diqqat jinoyat ixtiyor aka yana bir savol qarang bir yarim soatdan beri suhbat qilayotgan ekanmiz janglar to'liq gapir mayli keyingi nima yo'q yo'q men hozir ko'rsatuvni yakunlash maqsadida aytmayapman muxlislardan agar savollar bo'lsa qarab qo'yaman va bir savol boya o'tib ketib qoldik sovet ittifoqiga urush boshlaganini dunyo qanday qabul qildi angliya bilan aqsh tushunarli hmm. dunyo matbuoti dunyo o'zi buni qanday qabul qildi dunyo o'sha har xil qabul qildi masalan o'sha nemislar tarafida turgan kuchlar albatta sovet ittifoqini masalan nima hmm. qilib chiqdi ayblab chiqdi hatto gitler ertalab soat beshu o'ttizdami gitlerni bayonoti eshitiriladi gepbel o'qib butun germaniya xalqiga o'qib eshittiriladi ajoyib gaplar edi ya'ni biz deyapti o'sha şa, sharqdan keladigan manfur kuchlar ya'ni sssrni aytyapti varvarlarga qarshi biz yevropa sivilizatsiyasini saqlab qolish uchun biz majbur bo'ldik hujumga o'tishga <laughs> <laughs> o'ylab ko'ring varvarlardan yevropa sivilizatsiyasi napoleon ham shunaqa deganda-ku o'zi hamma shunaqa ha, degan rossiyani yo'q qilmasak bu varvarlar yevropa sivilizatsiyasini halok qiladi ha, bundan o'zi sakkiz yil oldin <laughs> nemislarni varvarlar deyishardi ha shunday mana hozir <laughs> savol chiqibdi germaniyaliklarni qanchalik e, to'g'ri nemis deb atash debdi nemis deb atash noto'g'ri menimcha buni ruslar o'ylab topgan nem nemoy gung nemoyda ruschani bilmaydigan odamlar nemis nemoylar deb atashgan shundaymi ha aslida nemis so'zi faqat ruslardan kelib chiqqa ruslar aytadi o'zlari ali alman deyishadi aliman biz ham olmon deymizku biz to'g'ri aytamiz aytamizon deyiz dochan deydi dochdoch deydi aslida nemis so'zi bu ruslardan kelib chiqqan o'zi nemis demasak ham bo'ladi olmon desak ham bo'ladi немой so'zdan kelib chiqqanda o'zi nemislar rossiyani o'zi boshqarganku podshohlari nemis bo'lganku asosan ma nomi qarang про славянские слово немес чужестранец немой неспособныйnurbek shu vaqtgacha e'tibor bermay bu kamsitiadigan so'z ekanu <coughs> ha <coughs> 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 gul muxlis shu <coughs> darajada ko'p savol berdiki nurbek oxiri o'chirib o'tiribdi man endi nimaga o'chiryapti nega bu o'ylamay yana nimadir fitna bor ekan bu yerda to'g'ri qarang bu ya'ni buya'ни немой неспособный говорить на понятным tushunarli tilda gapira olmaydi ruschani bilmaydi mana varvar so'zi ham nima varvar ya'ni o'sha nima yevropa rim tilini bilmaganlar ya'ni grek tilini bilmaganlar varvar deyilgan hurmatli muxlislar yana bir kichik nima deydi buni kashfiyot emasku bir ma'lumot ochiqlama biz o'zimiz ham haqiqatdan bilmagan ekanmiz nemis so'zi ya'ni biz nemis deymizku nemet so'zi bu gun tushunarli tilda gapira olmaydigan degan bir so'zdan olingan ekan shunday o'sha vaqtda ha biz o'sha muxlisga rahmat deymiz to'g'ri nurbek sizni sharlangizi o'chirdilar chunki juda judayam ko'payib ketgan uchun boshqa muxlislarga joy qolishi uchun lekin man o'ylaymanki savolingizga javob oldingiz ammo ammo bir narsani aytib ketish kerak lekin bugungi kunda nemit so'zi yoki nemis so'zi bunday ma'noda ishlatilmaydi u xalqqao o'zi aslida g'ayrat qo'ysa olmon deyishimiz to'g'ri yo'q to'g'ri biz o'z vaqtida olmoniya alman lman o'ari ham almaniya olmon deydida o'zi menimcha olmon deyishimiz to'g'ri to'g'riro biz yaqinda bir nemis yigitini kutib oldik bir do'stimiz bilan mehmon turist shu kishi men shu bola shu yigitdan so'radimda germaniyalik ekan dyusildorfdan nemis deganimda u aytdida de, bizni unaqa demanglar olmon shu doch yoki yani olmon deyishlaring to'g'ri dedida men u narsaga e'tibor <laughs> berdim bu ruslar aytadi bizda shunaqa deb o'zi olmon yoki o'sha doch deb atasak to'g'riroq bo'ladi menimcha rahmat hop demak e, dunyo qanday kutib oldi oh, oxiriga yekizib qo'yamiz har xil xilb demak gebel o'qib berdi ha gebels o'qib berdi nemislar o'sha demak to'g'ri ekan rostdan ham bostirib hamma xursand demak sharq yovvoyilarga ya qarshi jangga yana zo'rga gitlar aytdiki bu g'arb yevropa emas bu bu yovvoyi sharq bularni ayovsiz qirish mumkin bularga faqat eng dahshatli nimani ishlatinglar dedi ayamanglar umuman dedi hech qaysisi qiringlar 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 vaxshiylik vaxshiylik bo'laveradi dedi sizlarni biz oqlaymiz dedi yevropada unaqa buyruq bermagan masalan fransiya boshqa aytib o'tdim o'tgan nimada yevropaliklarga qarshi yumshoqroq chunki demokratik yevropaga qarshi unday qilsa ham bo'lmas lekin bu bizga nisbatan sovet istifoqiga qarshi bemalol gazini bosaver o'ldirasanmi zo'rlaysanmi yo'q lekin zo'rlash haqida bu narsa olmayman mana ko'pchilik xato qiladi nemis armiyasi baribir unaqangi zo'rlashda bo'lmagan bo'lgandir bu lekin bunaqa massoviy xarakter hmm. napoleonda ham bo'lmagan hatto hech qachon ruslarga qarshi ular masalan zo'rlash unaqa narsa bo'lmagan buni men o'rgandimch juda yomon jinoyat unaqa nimalar bo'lmagan nemis armiyasi ham shu nima deydi bular bilan jirkangan ham ko'p shu sovet nimalari bilan ham ko'p nemis soldatlarini m nimalar o'qidim mana bu estaliklarini judayam haligi yozgan sovet ittifoqini bu nima deydi qanday bu bu qanaqa xalq deganda bularni yashashini ko'rsang shu ham darajadaham qoloqbo bu rasvoku bu, bula bu bular ovqatlanishini qarang bu kartoshka bilan nondan boshqa narsa yemaydi ekan bular u ratsionini qarang bu bechoralarni o'sha bechora no... kartoshka non o'sha qirqinchi yillarda qirq birinchi yil o'sha urush boshlangan paytda nemis soldatlarini esdaliklarini o'qidimda men nima ham qo'yganman guruhimizda sh jahon tarixi va j nemis soldati yozyapti ofitserlar o'sha ular endi masalan yolg'on yozmayapti ular o'sha esdaliklari ko'rgan narsasini yozyapti bu uyini ko'rsang buni deydi men o'zimni uyimni sog'in germaniyadagi top toza oppoq uylarimiz bog'larimiz bu deydi buncha qashshoq bo'ladi bular qamish ustida haligi bular yopib qo'ygan haligi devor paxsa nima o'sha xutorlarni aytyapti ukrainadagi rossiyadagi shunchalik ham qashshoqmi bular deyapti u jirkanchku bu yashash deyapti bitliqi haligilar ruslarni aytyapti shu darajada ham yashab bo'lib sovet ittifoqi shu darajada qashshoqligini ular o'ylamagan ekan haqiqatdan qashshoq bo'lgan ekan bechora sovetlar qashshoqda rostdan ham ularni ezib yuborganku axir ocharchilik bu aytaylik bolsheviklar hukumati sug'urib olgan ha butun sug'urib olgan qoyil qolish kerak mana shu shu hukumatni himoya qilgan xalqqa besh ketaman men haligi ko'pchilik aytadi haligi qrim tatarlar sotqin bala tuz bilan kutib olgan deydi nima qilsin u nima qilsin kutib oladida nimaga ularni ayblaysizlar kutib oladi любой buni nimasini kutib olmaslik kerak endi men to'g'ri ularni xoyilligini hohlamoqchi emasman lekin buni nima yaxshilik ko'rdi sovet o'sha hukumatidan keyin ularni kutib olmasa nuqul hamma narsasini tortib olsa aka ukasini otsa ziyolilarini yostig'ini quritsa uni hukumatni nimasini himoya qilsa hali ham rahmat aytsin o'sha bolsheviklar kommunistlar shu xalqqa ta'zim qilsa bo'ladi shularni qutqarib qolganiga massiviy xarakterda kerak bo'lsa taslim bo'lsa ham bo'lardi ho'p demak keyingi savol endi xursandlik degan dig mulis stalinni generalga oddiy askarni almashtirmayman deganlari haqida yo yeah, o'tgan safar ham aytdim u bu, bu mif sovetlar mifi hech qanaqa stalinga unaqa gitler tarafdan unaqangi nima bo'lmagan endi hurmatli muxlis biz o'tgan safar ham aytib o'tdilar agar agar shunday bo'lsa ham bu stalin deylik vatani uchun emas o'g'lini azbaroy yomon ko'rganidan bo'ladi shunday <hullan> u o'zi hech kimni yaxshi ham ko'rmagan o'zi yaxshi ko'rganlarni birin ketin ko'zi u odam o'zidan boshqa hech kimni yaxshi ko'rmaydi ertaga bir ko'rsa hali stalin haqida qilamiz uni to'liqroq aytib beraman bu bu hech kimni sevmagan kimni sevmagan b xotinini o'zi xotini o'zini otib o'ldirgan bo'lsa bitta qizini yaxshi ko'rgan lekin to'g'ri o'sha svetlana nima lekin masalan yakovni ham uncha yoqtirmagan o'g'lini bu shu bu o'g'lini agar haqiqatda shunaqa bo'lsa bu o'g'lini yomon ko'rgani uchun bo'ladi bu bu odam shuncha xalqni qirilib yuborishgacha olib kelgan bu odam bir nima deydi paranoik bir sog'lom emasida bu odam sog'lom bu bir monstrda bir nima maxluq sifat juda yam keling demak so'nggi savolni beramiz bixtiyor aka shu bilan ko'ri yakunlaymiz sizni ham charchatmaylik lotin amerikasining bu urushdagi bu urushga munosabati lotin amerikasi bu urushga kiradi amerika tarafidan lekin kech kechroq Katnaşken, katnaşken. braziliya qatnashgan yaxshi qatnashgan hatto turin shahrini ozod qilgan braziliyaliklar lekin <gülüyor> argentina uru Uruguay... yo'q ular unchalik qatnashmaydi lekin to'g'ri ular boshida germaniya tarafga ham bo'ladi mana shu haqda ha. ozgina masalan argentina o'sha keyinchalik nemislar bekorga u yerga ketmadi ko'pchiligi o'sha ko'p nemislar u yerga chunki bundayda <laughs> g'ayratxo'ja argentinada o'zi azaldan nemislar ko'pda <laughs> italyanlar bilan nemislar ko'p u yerda azaldan <laughs> oldindan diasporasi borda shuning uchun ham balki ular shuning uchun ham qo'llab quvvatlagan bo'lishi mumkin braziliyada esa yo'q masalan boshqa lotin amerika mamlakatlarida hmm. urugvayda mana ayniqsa argentinada nemislar haligi emigrantlar ko'p bo'lgan azaldan u o'n to'qqiz o'n sakkizinchi asrdan borgan nemislarda shuning uchun u yerda o'sha diaspora ko'p bo'lgani uchun balki qo'llab quvvatlagan bo'lishi mumkin natsistlarni keyin gitler ham o'sha yerda yashagan degan bir haligi konsperologi qarashlar judayam shu yoqq ko'chib ketgan u menimcha noto'g'ri lekin ko'pchilik rostdan ham o'sha yerda yashirinib yurishgan urushdan keyin ham mana isroil razvedkasi ko'p maqsad o'sha masad maqsad o'sha yerdan ushlab kelganku mengeaga o'xshagan jinoyatchilarni keyin isroilni sud qilib ha sud qilib bo'lgan bo'lgan o'sha lotin amerikasi lekin bari lotin amerikasi sakson to'qson foiz britaniya aqsh tarafida britaniya Hemen... tarafida bo'lishga majbur edi ular aqsh akş... chunki iqtisod ular bilan bog'liq germaniya yeah. nima aloqasi bor va keyin ixtiyor aka o'zi normal o'ylaydigan odamlar ham o'zi albatta sog'lom fikrli odamlar baribir gitler tarafda emas albatta chunki uning uchun sog'lom bo'lish hmm. ya'ni sog'lom odamga bu juda qiyin edi gi tarafda bo'lish qiyin qiyin qiyinbunchalik shunday mana qarang britaniya o'sha e, gitler nima uchun britaniyani nima qila olmadi u o'ylagan ekanda o'sha nemis ba'zi bir generallar aytadi u fyurerim deydi buni olganimiz bilan nima foyda u orolni olganimiz bilan britaniya hukumati boshqa nimasiga ko'chib oladi <laughs> yerlari to'layot biz u yerga kuchimiz yetmaydi uni koloniyalari butun dunyo biz qanday u avstraliyaga bora olamiz avstraliya yangi zelandiya <laughs> <laughs> kuchla qanday o'zi flotimiz banyerda zo'rg'a olishayotgan bo'lsa u biz u yerdan <laughs> haqiqatdan <laughs> <laughs> avanturist avantyuristikda u britaniyani biz hech qanday yutaolmaymiz hech a просто yuz foiz yutolmaymiz u davlatni orolni hatto olgan taqdirimizda ham britaniya hammasi u yoqdaku koloniyalar <laughs> <coughs> cherchil aytdiku o'zi biz u yoqqa ketib bo'lsa ham baribir yutamiz bu mamlakat albatta shu bilan ko'rsin qarang mayli yana bitta ikkita savol bo'sin savol ber nkvd va kgb ular qarindoshi albatta ngvd davomi boshida ogpu cheka bo'lgan bilasizlar hali buni yana bir ko'rsatuvda aytib o'taman o'sha cheka keyin ogpu bo'ldi nkvd bo'ldi va keyin kgb bitta o'sha tashkilot bitta faqat nomi o'zgarib borgan hmm. nkbdn bolasi kgb germaniya <laughs> ikkinchi jahon urushidagi zararni to'liq qoplaganmi to'liq menimcha qopladi chunki industriyasi o'sha uni ham amerika yordamida marshal plani bo'ldiku hmm. lend lenliz davomida marshal plani butun yevropa o'sha ko'tarilib ketdiku germaniyaga berildi katta pul britaniya fransiya hammasi faqat sovet ittifoqiga berilmadida chunki ko'mmadida stalin stalin ah, ko'nganda o'sha marshal o'sha amerikani yordamini olardi sr ham lekin ularga nima qilmadi stalin ixtiyor uh, aka sizga kattakon rahmat keyingi ko'rsatuv kos rahmat sizlarga ham